Ekran hamaga ko'rinyapti. Yaptı. Zaps kılıçtı boşladım. Daha sonra bunu zapsını taşla bir ama video bir tarzda. Ha. Ben şey yaptı. 21.00'da. Fakat bir talabım bu. Bu kursu bana hazırdan boşladı. Talabım bu. Bana 12'te az okuşulgu. 12'te az okuşulgu. Eğer bana şu 21.00'da vaqtida kirmasangiz yoki qanaqadir sabablar qilsangiz, o'zi bir oy bu 6 oy yoki 7 oy bo'lsa ham mayli, lekin ham bitta dars kech qoldim deyapsa, juda kech qolingan vaqt, ya'ni bu 1 oy vaqt qolgan. Bu degani kuchliroq mehnat qilish kerak. Talabim qattiqroq bo'ladi. Odatdagi guruhlarimga nisbatan bu guruhda talabi juda ham qattiq bo'ladi. Xo'sh, demak, o'z vaqtida kirish kerak. Agar eslab qolinglar, uzrli sabab bo'lmagan, iltimos, bu 1 oylik guruhda bahona qilmanglar. Bahona yoki qanaqadir sabab keltiryapsizlarmi, iltimos, umuman qabul qilmang. Undan ko'ra yozmaganlaringiz yaxshi. Hech kimga ustoz bunaqa vaziyat bu qo'li qatnashan umuman yozmaganingiz ma'qul. Keyin chatga kirmasangiz, qanaqadir natija chiqmay qolgandan keyin, bu super bir oyda hech narsa o'rgana olmadim, hech narsa bo'lmadi degan gap so'zlab bo'lishini xohlamayman. Tushunyapsizlarmi? Man talabimga 100% mana hozirdan aytyapman. Chatda ham aytgandim. Sharti shu. Hamma topshirig'ini 100% qilasiz. Bunday kuchli vazifalar bermayman. Me'yorda o'zingizni kuchingizni yetayotgan darajada me'yorda topshiriqlar, vazifalar beraman. Qiyin bo'lmaydi darsimiz. Juda oson, juda sodda tarzda o'rganamiz. Mana shu 1 oyni ichida. Chatga kech qolib, mana 21.00'da dedimmi, o'zi har doim eslab qolaydi shu yerda o'zida. Har doim, demak, 21.00'da qilamiz har kuni. Tushundingizlarmi? Lekin o'zimdan boshqa guruhlarim ham bor edi, ularda ham 22.00'da chat yoqardim. Xo'sh, bu masalasi hammalarga ma'qulmi shu vaqt? Yo, ertalab Bo'ladi. bo'ladimi? Ertalab Bo'ladi. bo'lsa manfaat yo'q. Demak, shu vaqtni belgilaysiz har doim. Shunday. Darslar necha kun bo'ladi? Haftada 6 kun bo'ladi. Haftada 6 kun bo'ladi. Yakshanbadan tashqari. Yakshanbadan tashqari har kunida. Yakshanbadan tashqari har kun dars bo'ladi. Ana endi darslarni tartibini tushuntirib o'taman. E'tiborli bo'linglar. Nima desam, o'sha topshiriqlarni qilishlaringiz kerak. Xo'sh, birinchi Yasinaga yozib yuboringlar. Chat yoqilgan ekanmi, kirmaydigan. Xo'sh, adabiyot masalasini tushuntirib beraman. Adabiyot. Adabiyotda kecha reklama qilgan Endi kanalda hozir bir savol onlayn berishdi. o'qiganimni Mikrofonni o'chirib qo'yaman gapirayotgan paytda. Menga xalaqit qiladi. Gulbahor, Muhayyo, o'chiringlar. Mikrofonni o'chiringlar deyapman. Kutyapman. Muhayyo, Gulbahor, kutyapman. Gulbahor, kutyapman deyapman. 3 marta aytdim. 3 marta. Majbur ravishda man sizni mikrofoningizni bloklab qo'ydim. Aytganini qilmadingiz. Xo'sh. Adabiyotda shaxsiy tajribamdan kelib chiqqan holda manda X variant bor. X variant desa ko'pchilik tushunsa, sodda qilib aytaman baribir. X variant deymiz. Bu X variantda nima bor? Har yili deyarli savollar takrorlanadi. Har yili savollar takrorlanadi. Ana shu takrorlangan savollarni 2018 yildan 2021 yilgacha bo'lgan barcha savol javobli tarzda tuzilgan. Buni man sizlarga hozir guruhga e'tibor beringlar. Sizlarga birinchi topshiriq shu bo'ladiki,
Demek, bana. Grohke taşıyan mı? Kareli. Kupaneki. Elektoralar yaptı. Kurdizlere. Değil mi? Yasin'le krom yaptım çünkü. Ama şunu halkalı olaydı. Kare. Yasin'e göz var ile Yasin'e telegramı iski mi değil mi? Bazı uzun göz var ama. Şu linkin taşa bir yakan bu şey. Ben şu linki bas, üstüne basalım, Yasin'e kırış gerek. Hop. Elektron adabı taşladım. İçini açıp kurasılar. Ha, parol soruyor da etkinsen. Demek itibar veriyle bu parol soruyor. Parol numara yazıp koyalım. Parol. 71-53. Öyle. 71-53. Parol yazıyla. Yetmiş bir elli üç. Her bitta PDF elektron variantı ki bana şu kodu koyamam. Çünkü ile hesap oluyla 71-53 bula. Elektron variantı bunu DOS variantı bu PDF maz. Yani PDF nasıl bu zaman ertadan kabir ama yok şunu PDF kabir fakat PDF kılışı uygulmadım. Elektron variantı. Loj borsa kimde kompüter hizmeti borsa uzu yaşap durgen çöyde çıkar olup çıkar olsa yakışı bulandı. Maslaya göz bunu anonsunun kursu bir anons. İçinde ne var lan? Ekran gibi bir şeyler. Sıra doğrusu ekran kontrolü. Hoş. Ekran gibi kararlar. Ana. Ekran kurun yaptı. Demek 71-53 yazasılar. İçine kırar. Demek ekran hazır ama da kurun yaptı. Doğru. İtibar vereyim. 2018, 19, 20, 21 yıllarda tekrarlanıp gelgen adabiyat savollar. Bu savollar her yılı tekrarlanadı. Düşünüzle de. Hemen tekrarlanadı. Bize, eğer siz, imtihan kırsız, diğerli maraş savollar hep düşerdi. Yani şu an hemen tezke düşerdi. Düşünüzle. Kendi kaya tartıda o indi bari bir kopyalık metodga bağlı. Klas etken mi klasılar? Umumiye kalıp. Mana her türlü maşınaka elektron varlığında taşla bir ama. Demek savolu birden to demek 150 litre. Bana ki. Bir günde 150 litre savoluna, demek savol ve cevapli. Savol cevapli. Yodlayasılar. Şunu izledim bunu. Her bitti cevapli ve yodlayasılar. Ve bunu ertesi gün o savol cevapli. Şunu izledim savol cevap kılamın. Hammasını 100% tarzda yodlaşış şart. Her günde 150 litre. Bugün 150 litre. Ertaki 150 litre, ondan ki hem 150 litre bir al. Şunu izlerim. 150 litre, 150 litre bir al. Aynı ötken sefer chatta bir kişi etti. Şunu derslik mi derslik tartıp bu uça kısaya bulmaydı. Misal için 150 litre, 150 litre savol 5. sınıf bu uça. Yok ki ertaki 6. sınıfta yani 150 litre yok. Bu uça bulmaydı. Sebabı bize de aralaş yakışı bulur. Çünkü aralaş tartıpta yoldasız. Demek, eğer siz 5. sınıf bu uça yoldasız, fakat 5. sınıfta tayanık olasınız. Aralash yollasız demek xotiraga tayanish instinkt deydi-ku psixologiyasi vujudga keladi. Demek aralash bo'lgani yaxshi. Tushundingizmi? Mana shu tartibda, aralash tartibda so'rayman. Demek misol uchun mana bu yerdan ketdi. Ushbu ta'rif kim tomonidan 5-chi savolga qaraylar. Birovga bosh egmadi. İmon mahkam ishladi. O'ziga gard yuqtirmadi. Olamda halol pokiza yashab o'tdi. Lekin bardorlik birovga mutlaq hasad bo'lib unga begona edi. Bu Said Azumov haqida Said Ahmad aytgan. Bu testga tushgan. Testga tushgan. Aynan mana shu joy.
Endi bu ham qaysi tartibda tushadi? E'tibor bering. Said Mansur Said Ahmad haqidagi to'g'ri ma'lumotni toping degan paytda, demak, yoki Said Zunnun haqida to'g'ri ma'lumotni toping deganda, mana shu to'g'ri ma'lumot A javobda turadi. Tushundingizmi? Mana shu A javob bo'ladi. Endi B javobda esa boshqa ijodkor turadi. Endi boshqa ijodkorga berilgan ta'rifda mana shu raqamlar ichida joylashtirilgan. Faqat mana shu ta'rif Saida Zunnunova haqida Said Ahmad aytganligini bilishsiz bo'ldi. Tushundingizmi? Aynan mana shu shaklda keladi degani emas bu. E'tibor bering. Faqat aynan mana shu shaklda keladi emas. Variantni ichida bo'lib keladi. Tushundingizmi? Variantni ichida shu savol turadi. Yoki shunaqa savol bo'ladiki, Said Ahmad haqidagi xato fikrni toping deydi-da, mana shu javob to'g'ri bo'ladi. Beshinchisi. Ya'ni bu Saida Zunnunova haqida bo'ladi. Demak, siz yodlagansiz, aynan mana shu ta'rif Saida Zunnunovaga tegishli, ammo Said Ahmadga emas. Ta'rif. Ana shu tartibda yodlaysiz. Demak, shuni kim, mana shu ushbu ta'rif kimga, kim tomonidan aytilgan? Mana shuni yodlasangiz bo'ladi. Yoki mana ki, tig'i ishqin yarasi butmagan, dardini har kimga aytib butmagan. Aynan mana shu butmagan tuyug'i shaxsan o'zimga abituriyentlik paytimga testga tushgan. Shaxsan o'zim. Navoiy bu tuyuq janrida. Tushundingizmi? Butmagan, ya'ni mana butmagan. Kalit so'z qilib yodlaysiz. Tushundingizmi? Har bitta mana shu yerdagi savol javobni o'zingizga qulay qilib kalit so'zlar yordamida yodlaysiz. Tushundingizmi? Mana 45'te qaysi asarda Safar fazilati haqida fikr yuritilgan. Bo'ldi, ma'qul qilib. Mana shunaqa savol javob qilamiz. Hammalaringizni bittamizda savol javob qilaman. Agar kelmagan pistoncha savol beraman, pistoncha javob topolmasa, lekin yaxshi gapni eshitadi. Tushundingizmi? Bir kunda 150 ta savolni yodlash qiyin emas. Umuman qiyin emas. Tushundingizlarmi? Sharillatib yodlaysizlar. Juda zo'r qilib yodlaysizlar. Kun bo'yi buni takrorlab yuring. Iloji boricha kserokopiyadan chiqarib olsanglar juda zo'r bo'ladi. Kserokopiyadan. Endi hammada ham sharoit yo'q-u, lekin qilib olsanglar juda ajoyib bo'ladi. Kserokopiyadan chiqara olmaydiganlar uchun lekin ben elektronovani PDF shaklida keltirib beraman. Lekin juda noqulay bo'ladi. Noqulay. Qog'oz variantda yodlagan bu boshqacha. Xotiraga tez qoladi. Eslab qolinglar. Bu tajribadan o'tgan. Elektron variantda yodlagan narsadan ko'ra qog'oz variantda yodlagan narsa juda tez xotiraga kiradi. Juda tez. Eslab qolinglar. Iloji boricha qanday bo'lsin tanish bilish qilasizlar ham kislorod kopiyadan chiqarib yodlasanglar ma'qul bo'ladi. Har kunlik 150 ta tashlang. Ana endi hammasini umumiy qilib ham tashlashim mumkin edi. Misol uchun kam unaki Hozir to'xtanglar, menga bir kishi qo'shilmoqchi ekan, shunday guruhga qo'shib yuboray. Hozir 2 minut vaqt oladi. Demak. Bitta PDF'da hammasi uchun 2000 ta savol bo'ladimi, 3000 ta savolni ham chiqarib berishim mumkin, lekin sizlar baribir savollar miqdori qo'rqitadi. Psixologik jihatdan qo'rqitadi. O'shaning uchun 150 ta mana shuni o'zini bir kunlik hisoblab yodlasalar eng yaxshi hisoblanadi. To'g'ri, endi biroz hammasi bo'ladi-yu, uni yugur yugur deymizmi? Baribir mehnat qilasiz. Mehnat qilasiz. Bir oyda 30 ta 25 ta topish juda katta narsa. Bir yil o'qimaysizda, bir oyda 25 30 bu hazilga narsa emas. Mehnatni ko'p qilasiz degani. Tushundingizmi? Faqat mana bugunchalik mana shu elektron variantda yollab turasizlar. Ertadan uni PDF variantda kimlarga chiqarib olsa qirib maqsad bo'ladi. Demak, bu adabiyot masalasi bo'ladi. Ana endi. Hozir. Demak.
Evet. Ekran korunuyor da ne olsun? Yasin'in de mi ekran olmayan ya? Usta hocam. Yasin'e. Abi öyle kırptı geldi. Ekran korunu yaptı. Grup yazılarıyla hadıp. Ekran korunu yaptı. Sizler gelsin. Böyle. Demek adabiyatı bana şu. Şunuzlara 71-53 kodda maaş tartıkta yod lesla. Ertege musul çok kılı olamam. Ertege. Anında ona tılı masalası ki kilamız. Ona tılı da. Hoş. Ona tılı bu üçe 2018. yıldan to 2022. yıl geçe bölgen devlet test merkezi standartı bu üçe testke bazadan çıkıyor. Kuşadaki blok test edemez. Fakat bazadan çıkan orijinal testler işlemez. Hani de kalem. Demek bu demek ki cara ölçüm tür beren. Demek birinci test ağızlığa taşla beremem. Grup getirme beriyle. Birinci test fakat takla da beriyle o zor. Hop. Ağızlığa bu da test taşlayalım. Ağustoslar mı? Evet. Ve yazılara itibar bir mesela. Ha, yazılan uçup da şey. Bana ki. Kurdele ha. PDF şeklinde de adışımızın Muhammed'e uçar. El hocam bize telefonlarınızı Word variant'taki savunmalı elektron variant'ları yok ki PDF'de uçutken kılıp koyuyla. Şimdi ben uzlaşı şarayot kılıyla PDF'de uçsun. Ki Word variant'ını ham uçsun. Yani şu şarayot kılıyla. Demek ki için açık görüyorlar. Demek ki ekrandan kurslaması var ya. Demek. Bana göre ekran zilangos kurunu yaptı. Hop. Anladın kareler. Bize kayısı okuyucularımız oramızda mana bu yerda hokim qism nima, yasama so'z nima, so'z birikmasi nima bilmasligi mumkin. O'g'rini. Bularni eng oson usulda topishni masalaga yo'lini o'rgataman. Birinchi o'rinda faqat buni sizlarga boshdan oyoq hammasini tahlil qilib beraman. Tahlil qilib beraman deb o'tishda savol. Bu savol 2018 yili, 2019 yili va 2020 yillarda tushgan. 20 yıllarda düşkün. Anne ne kare? Ona tele masalası da, manşına kadar dete masalası da, tartıplı bu ne koyar? İzin koyar. Mesela çünkü bugün bana şu ustale standart testi masalaki takılık kalı bir ama. Anne de takılık da kan. Kuman birincisi takılık kalı bir ki ana roh şu masalaki. Ana, az yaklaştırma. Etibar verin. Evet. Demek. Demek fakat hokim kısmı yine yasama söz bilen ifodalangan boş qarovli söz birikme qatnashgan gapni aniqlayın degan savol. Doğru mu? Ana qarang. Hokim kısım söz nima? Tobe söz nima? Ani söz birikmasini top intib aytyapti. Ajob ki e'tibor berasizlar. Darhaqiqat shoirning yuragi sof tuyg'ulardan oziqlanadi. Demek, mana shunaqa savol kelgan paytda eslab qoling. So'z birikmasi dedimi? Birinchi qilayotgan ishimiz. Birinchisini eslab qoling. Yozib qo'ysanglar ham bo'ladi.
Daftarlasa, bitta daftar tutinglar. Gaplarini qaysi joyda e'tibor bersanglar, eslatma deyman, o'sha joyni yozib ketaveradi. So'z birikmasida birinchi qiladigan ishimiz gap bo'laklarini topib olish. Demak, gap bo'laklari har doim kesimdan boshlanadi. Xo'sh, oziqlanadi kesim. Demak, nima oziqlanadi? Shoirning yuragi, yurak so'ziga nimani so'roq javobi bu ega bo'lgan. Tuyg'ulardan nimadan so'rog'i bu to'ldiruvchiniki. Vositali to'ldiruvchi. Qanday tuyg'u? Sof. Qanday so'rog'i bo'lsa bu sifat bo'lsa aniqlovchi deyiladi. Ana endi shoirning kimning? Shoirning kimning? Demak, bu qaratqich aniqlovchi bo'ladi. Tushunasizmi? Darhaqiqat bu madal so'z, kirish so'z vazifasiga u hech qanaqa sintak vazifa bajarmaydi. Ana endi buni so'z birikmalariga ajratib chiqamiz. E'tibor bering. Tuyg'ulardan oziqlanadi so'z birikmasi. Tuyg'ular bu tobe so'z bo'lgan, oziqlanadi bu hokim so'z bo'lgan. Har doim birinchi tobe so'z keladi, keyin hokim so'z keladi. O'shaning uchun bular so'zlar birikmasi. Birikkanda bu tuyg'ulardan oziqlanadi. Ana endi sof tuyg'ulardan ko'rdingizmi? Mantiqiy jihatdan, ohang jihatdan sof so'zi tuyg'ularga bog'lanadi. Ana endi sof so'zi tobe so'z, tuyg'u esa bu hokim so'z bo'ladi. Ko'rdingizmi? Juda oson. Birinchi tobe, keyin hokim. Ana endi kingsa shoirning yuragi bu ham so'z birikma hisoblanadi. Shoir tobe so'z, yurak esa buna hokim so'z bo'ldi. Mana so'z birikmalarini topib oldik. Faqat e'tibor bering, yuragi oziqlanadi bu yerda bir-biriga bog'lanmadi. Chunki bu ega va kesim bir-biriga bog'lansa so'z birikma hisoblanmaydi. Eslab qoling. Yozib qo'ying. Ega va kesimni bir-biriga bog'lasak so'z birikma hisoblanmaydi. Shuning uchun buni qo'shmadim. Demak, buni vaqtinchalik hozir o'chirib turamiz. Ana endi e'tibor bering. Shoirning tobe so'z bo'lgan, yurak hokim so'z. Sof tobe so'z, tuyg'u hokim so'z. Ana endi tuyg'ulardan oziqlanadi so'z birikmasida tuyg'u tobe so'z, oziqlanadi hokim so'z bo'lgan. Ko'rdingizmi? Bizada faqat hokim qismigina yasama so'z bilan ifodalangan boshqaruvli. Boshqaruvli so'z birikma qanday bo'ladi? Tobe so'zi kelishik qo'shimchasi bilan bog'lansa bu boshqaruvli deyiladi. Mana o'z bitta shu boshqaruvli bor. Ko'rdingizmi? Bitta shu boshqaruvli bor. Mana shoirning yuragi agar ning qaratqich kelishigi bilan bog'lansa bu moslashuvli deyiladi, yozib qo'yiladi. Ning bilan bog'lansa moslashuvli deyiladi. Ana endi sof tuyg'u o'rtasida hech qanaqa bog'lovchi yo'q. Bu ohang bilan bog'lansa bitishuvli deyiladi. Yozib qo'ying. Bitishuvli deyiladi. Ko'rdingizmi? Bitishuvli deyiladi. Ana endi demak bu yerda bittagina mana ko'rib turibsizlar, kelishik bilan bog'lansa boshqaruvli dedim. Mana tuyg'ulardan oziqlanadi bitta. Ana nima deyapti? Hokim qismi, mana hokim qismi oziqlanadi. Yasama so'z bilan ifodalangan bo'lsa, faqat hokimi deyapti, e'tibor bering, tobesi emas. Faqat hokimi yasama bo'lsin. Ana endi yasama so'zini aniqlaymiz. Tuyg'u so'zi bilan oziqlanadi so'zi. Tuyg'u bu yasama so'z. Mana bu yerdagi g'u qo'shimchasi so'z yasovchi bo'ladi. Nega? Chunki tuyg'ulardan so'zining asosi tuymoq fe'li. Tuymoq fe'li. Bu fe'l. G'u bilan nima yasalyapti? Ot yasalyapti. Tuyg'uga nima deb so'roq beramiz? Ko'rdingizmi? Tuymoq fe'lidan ot yasaldi. Turkim o'zgarib ketdimi? Demak, siz bilingki, bu yasama. Yozib qo'ying. Turkim o'zgarsa yasama so'z hisoblanadi. Ko'rdingizmi? Ana endi oziqlanadi. Buni asos nima edi? Oziq. Ot so'z turkimi. Oziqlan fe'l. Ko'rdingizmi? Otdan fe'l hosil bo'ldi. Demak, bu yerdagi lan qo'shimchasi so'z yasovchi bo'ladi. Bu so'z yasovchi. So'z yasovchi bo'lgandiki, bu ham yasama so'z. Bir turkumdan boshqa turkumga o'tib ketsa bu yasama so'z deyiladi. Bu ham turkum o'zgardi, buni ham turkum o'zgardi. Lekin bizaga variantga to'g'ri kelmadi. Bizada nima deyapti? Faqat hokim qismi yasama so'z. Bundachi? Tobe qismi ham yasama. Hokim qismi ham yasama. Demak, biz A javobni olmas ekanmiz. Ko'rdingizmi? Demak, bu sintaksis birinchi savol, sintaksis bo'limidan buni darajasi 3-chi daraja hisoblanadi. Eng qiyin savollardan hisoblanadi. Ana shunda tahlil qilinadi. Ko'rdingizmi? Ana endi hozir sizlarga A javobni tahlil qilib berdim.
ona tilini qanday tartibda o'rganamiz degan savolga javob bermoqchi edim o'zi. Bugun mana shu savollarni hammasini tahlil qilib beraman. Mana shu tartibda. Ana endi siz ertasi kuni, ya'ni erta, mana 2-iyul, to'g'rimi? 2-iyul kuni, misol uchun hozir shu chatimizda qatnashgan o'quvchilar. Pistonchat. Ha, mikrofoningiz yoqing. Yoqadilar. Mana shu kechagi birinchi test bor edi-ku, mana shu faqat hokim qismiga yasama so'z bilan ifodalangan. Men hozir shuni qanday tahlil qilib bergan bo'lsam, tahlilini eshitasizlar, tahlilini yodlaysizlar. Tushundingizlarmi? Xuddi shunday menga tahlil qilib berasiz. Tushundingizmi? Tahlilini yodlaysiz. Tahlilini. Misol uchun, nima uchun A javobni olmadik? Ustozimcha. Mana aka, mana bu yerda tobe so'z bo'ladi, bu hokim so'z bo'ladi. Bunisi ham tobe so'zi yasama ekan, hokim so'zi ham yasama ekan. Abzodalarga faqat hokim so'zigina yasama bo'lsin degan. Shuning uchun so'z A javobni ololmadi. Ha, yashang, to'g'ri tahlil qildingiz. Ko'rdingizmi? Xo'p, mana shunday. Kimasi 5-chi savol. Ba'zi bir nafas olgan muddat 1000 yulduz so'nishini aytib ko'ring. Bu G'afur G'ulomni vaqt she'ridan oling. Ana nima aytasiz? Pistonchi. Bu kimni o'zingiz tahlil qilib berasiz menga? Mana 5-chi savolga keldik deysiz. O'qiysiz. Ba'zi bir nafas olgan muddat, demak bu G'afur G'ulomniki. Ustoz, bu vaqt she'ridan olingan. Ana shu yerda o'zida yodlaysiz. Tushunsa, ana shu yerda o'zida yodlaysiz. Menga tahlil qilib berasiz. Misol uchun ikkita testni bitta o'quvchi, keyingi 3-chi, 4-chi testni yana bir o'quvchi ketma-ketlikda tahlil qilib berasiz. Tushundingizmi? Hamma 30 ta savolni bir kishi tahlil qilmaydi. Demak, navbatma-navbat o'quvchilar bilan birgalikda tahlil qilamiz. Hozirgi tahlilimni yodlaysizlar. Audio variantini ham tashlab beraman sizlarga, video variantini ham tashlab beraman. Ana shu usulimiz oxirgi bir oy qolgan bo'lsa ham eng katta effekt beradigan usul hisoblanadi. O'tgan yili bunda amalga kelgan xuddi mana shu usulda foydalanganman. Tushunasizmi? Menga tahlil qilib berasizlar o'zlaringiz. Va mana shu tahlil jarayonida savollarni yodlab qolasiz. Masalan, adabiyot yodlab qolasiz. Mana shu misra sizlarga berayotgan boyagi savol javobli X varianti bor, ichida bor. Ana shu savol ham bor. Tushunasizmi? Mana bu ham bor. Qanaqa adabiyot savol kelgan bo'lsa, shular hammasi joylangan. Yodlaysizlar hammasini. Aytganini qilsangiz, natijaga erishasiz. Ana endi 3-kun darsimiz keladi, to'g'rimi? 3-kun yoki 4-kun. Sizlarni sinash maqsadida, men 4-kun yoki 5-kun ayni mana shu testni beraman sizlarga. Ayni mana shu testni. Aytmayman, qaysi balki tahlil qilgan, to'g'ri tahlil qilingan savolni beraman. Oldingizda hammasi vijdonan hech narsadan foydalanmaysiz. Elektron variantini tashlab beraman, ishlaysiz. Vaqtga qo'yamiz. Tushunasizmi? Masalaga 1 soat vaqt beraman. Tushunasizmi? Ayni mana shu savol. Ayni mana shu testni, ekranda ko'rib turgan testni 5-chi yoki 6-kundagi darsimizga sizlarga tashlab beraman. O'zlaringiz ishlab tahlil qilasiz. Tahlilni eslaysizlar. Ha, mana bu tahlilni ustoz qilib beruvdilar. Mana bunday tahlil qilaylik. O'sha payt siz yodlagansiz. O'sha tahlilni. Nima uchun mana bunday bo'lyapti? Nima uchun bu bunday bo'lyapti? Nima uchun biz G'afur G'ulomni oldi-yu, nima uchun biz Usmon Nosirni olmadik? Tahlilini eslaysiz, chunki siz yodlagan bo'lasiz. Ana endi o'sha 1 soat ichida sizlar menga ana shu 30 ta testni ishlab berasizlar. Ha, ustoz, bundan qanday foyda bo'ladi? Axir ishlangan savolni yana ishlasak. Siz xob deng, siz xob deng, effektini keyin ko'raverasiz. Keyin asta-asta ko'raverasiz. Keyin men sizlarga tahlil qilinmagan ba'zi bir boshqa detal yillarda tushgan savolni beraman. Keyin uni o'zingiz bitta mustaqil tahlil qilib ko'rasiz. Keyin o'zingizda o'zgarishni sezasiz. Qancha oz tahlil qilishni boshlamadim, ozroq qildim. Keyin ko'raverasiz. Miyangizga quyilib qoladi. Har doim haftada 6 kun dedim, to'g'rimi? 6 kun ham har kuni mana 2 soat yoki 3 soatdan shug'ullanaman deyapman. Katta narsa, onlayn tarzda suhbat tarzda bu menga biroz qiyin. Juda qiyin, juda katta mas'uliyat hisoblanadi. O'zimni ham shaxsiy ishlarim bor, hammasini tashlab mana sizlarga ko'p vaqtini ajrataman deyapman. Mana shu bir oyni ichida. Tushundingizlarmi? Ana endi adabiyot savol X variantini yodlaysizlarki, qaysidir testda keladi ichida, baribir keladi.
kelgan paytda ustozni ko'rasiz, ha ustoz to'g'ri aytgan ekan, siz mana savollar takrorlanar ekan, kelar ekan, biz buni x variantda yodlagandik, mana tushdi deysizlar, o'z ko'zlaringiz bilan ko'rasiz, tushundingizlar? Mana shu tartibda bo'ladi, eslab qolinglar. Demak, hozirgi boshlagan tahlillarimni yodlaysizlar. Buni ham iloji bo'lsa, qarang, o'zlar sharoitlaridan kelib chiqib, buni ham kisere kopyadan chiqarib olsanglar juda zo'r bo'ladi. Juda zo'r bo'ladi. Kisere kopyadan chiqarib olasizlar. Mana hozir tahlilni eshitasizlar-da, o'ylaringizga kisere kopyadan chiqarib olgandan keyin o'zlaringiz mustaqil bir chizmali qilib, tahlillarimni eshitib, yodlab qolib, mayli, hozir tasavvur qiling, siz dars qilyapsiz. Kechki soat 12 deydi, tasavvur qiling. Mana shu videoli darsimni ko'rdingiz yoki yana qayta eshitib chiqdingiz. Qani endi kisere kopyada olingan mana bu testni olasizda, mana javoblarimga qaramasdan o'zingiz bitta mustaqil ishlab ko'rasiz. Qani nechta topyapsiz? Xotirada. Qani nechta topyapsiz? Mana tahlilini qay darajada eslab qolgan ekansiz. Tushundingizmi? Ana shu tartibda biz 30 kun qilaylik-da. Judala zo'r effekt beradi. Judala. Buni o'zlaringiz asta-asta sezasizlar. Deyarli mana 5 kun o'tsin, mana shu hafta bir hafta deylik, 6 kun o'tsin. 6 kun shu tartibdan foydalanaylik. O'zlarsi eng zo'r effektni sezasizlar. Sezmasdan ilojda umuman yo'q. Kecha chatda aytsam, noutbuk kirsang ham 25 da 30 topasan, ha buni iloji yo'q, siz yolg'onchisiz, unaqa tuda suda bo'lyapti. Uddalagan qiladi. Uddalagan qiladi. Xo'sh. Ana endi qaranglar, ikki, demak mana shu tartibda qilinadi. Tushundingizlar-a? Hop, guruhda nima yozgansizlar? Hop, qancha ishlasi yo'q ekan. Savollaringiz bo'lsa, mana shu guruhga yozib olsanglar, men guruhda ham ko'rib boraman. O'qiyman savollaringizni, javobini bilib ketaman. Ana endi. Demak, bejobga keladi. Ana javobini topaylik. Hop, demak javobini topamiz. Ana bejobga. Demak, boshqaruvni tushundingiz-a? Kelishik qo'shimchasi bilan bog'lanadi. Mevali daraxtga tosh otadilar. Mana ki, daraxtga nima ga kelishik mana. Daraxtga tosh otadilar. Ko'rdingizmi? Bu ham boshqaruvli so'z birikma hisoblanadi. Daraxt tobe so'z, tosh otadilar demak hokim so'z bo'ladi. Ana endi. Bu yerda tosh so'zidagi n tushunchasi tushib qolgan. Toshni. Bu yerda n tushib qolgan, esda bo'ladi. Toshni otadi. Mana shunaqa holatlar ham bo'ladi. Daraxtga otadilar. Demak, otadilar hokim so'z, daraxt tobe so'z bo'ladi. Ana endi. Daraxt asosi daraxt ot so'z turkumi, daraxtga desa ham ot so'z turkumi bo'ladi. Turkum o'zgarmadi. Demak, bu yasama so'z emas. Ko'rdingizmi? Eslab qoling har taxminlarni. Otadilar asosi nima edi? Otmoq fe'li. Otmoq fe'l, otadi fe'l, otadilar baribir fe'l. Ko'rdingizmi? Turkum o'zgarmadimi? O'zgarmadi. Demak, bu ham yasama so'z emas ekan. Tub so'z bo'ladi. Tub so'z deyiladi. Ana B javob o'z-o'zidan chiqib ketadi. Kitob bilan do'stlashgan insondan yomonlik chiqmaydi. Mana aka. Kitob bilan nima bilan? To'ldiruvchi. Ko'makchi bilan bog'lanib kelsa ham bu boshqaruvli deyiladi. Kitob bilan do'stlashgan. Kitob bilan tobe so'z, do'stlashgan hokim so'z bo'ladi. Tushundingizmi? Tushundingizmi? Ana endi. Kitob bilan kitob ot so'z turib, bu otlicha turibdi. Hech qanaqa yasama so'z emas. Demak, bu tub so'z ekan. Ana endi do'stlashganga e'tibor bering. Asosi nima edi? Do'st. Turkumini aniqlang. Ot bo'ladi. Do'stga kim deb so'rab beramiz aka. Demak, do'st ot so'z turkumi. Do'st, do'stlash. Ana endi do'stlashga so'rab bering. Do'stlashdi. Nima qildi? Ko'rdingizmi? Harakatda ifodalanyapti. Fe'lga o'zgardi. Otdan fe'l hosil bo'ldi. Demak, bu do'stlashgan bu yasama so'z ekan. Ana berishga to'g'ri kelyaptimi mana? Faqat hokim qismigina yasama so'z bilan ifodalangan boshqaruvli so'z birikma. Mana shu bo'ladi. Kitob bilan do'stlashgan. Tobe so'zi tub so'z, hokim qismi esa yasama so'z bo'ladi. Demak, bizda to'g'ri javob mana shu S bo'ladi. Tushundingizmi? To'g'ri javob S bo'ladi. Ana endi D ning xatosini ko'ramiz, qarang. Sezgir kitobxon kichik soxtalikni ham darrov fahmlaydi. Mana soxtalikni nimani to'ldiruvchi mana n tushunchasiga bor
bu boshqaruv bo'limini hosil qiladi. Endi bog'laymiz. Soxtalikni fahmlaydi. Soxtalik tobe so'z, fahmlaydi mana hokim so'z qildi. Ko'ramiz. Soxtalikda asosi soxta. Soxtaga qanday so'roq beramiz? Qanday so'roq bo'lsa bu sifatniki. Maslab qolinglar, yodlanglar, bilmaganlar. Demak, qanday bu sifat bo'ladi? Soxtalikka so'roq bering. Soxtalik nima? Nima deb so'roq beramiz? Lik qo'shimchasi 90% holatda ot yasaydi, hisob qilinglar. So'rayman shuni. Sifatdan ot yasadi. Demak, bu yasama so'z ekan. Turmas, bu yasama, chunki turkim o'zgardi. Ani fahmlaydi asos nima edi? Fahm ot so'z turkimi, fahmla bu fe'l so'z turkimi. Ko'rdingizmi? Otdan fe'l hosil bo'ldi. Otdan fe'l. Demak, bu ham yasama so'z ekan. Bizga berishga to'g'ri keldimi? Faqat hokim qismigina yasama bo'ldimi? Yo'q-da. Tobe qismi ham yasama bo'ldi. Hokim qismi ham yasama bo'ldi-da. Shuning uchun biz mana shu D javobni olmaymiz. Bizda C javob mana shu kitob bilan do'stlashgan so'z birikmasi bo'ladi. Bilan ko'makchi bilan ham bog'lansa bu boshqaruvli deyiladi. Ana endi boshqaruvlarga nima kiradi? Eslab qolinglar, so'rayman buni ham. Ko'makchilar yordamida bog'lansa, tobe so'zimiz hokim so'zga ko'makchilar bilan bog'lansa, keyin tushum kelishiga n, jo'nalish kelishiga g, k, q, o'rinpayt kelishiga d, chiqish kelishiga dan bilan bog'lansa boshqaruvli bo'ladi. Bo'ldi shu. Faqat qaratqichdan tashqari. Mana shoirning yuragida agar qaratqich bilan bog'lansa bu moslashuvli deydi. Hisob qiling. Moslashuvli deydi. Bo'ldi. Demak, to'g'ri javob C bo'ladi. Ana shu tahlilimni keyingi dars kimdir menga aytib beradi. Hisob qiling. Ana shu tahlilimni so'rayman. Chatda men hozir tahlilimda qaysi elementariy joyigacha aytib berasiz? Eslab qolinglar. Elementariy hozir men qanday tahlil qilgan bo'lsam, hammasini aytasizlar. Men tahlilimni yodlaysizlar. Ikkinchi testda qaysi jobda fe'l nisbatlarining ikki turi qatnashgan? O'zi o'zbek tilida 5 ta nisbat bor. Bizda 2 tasi kerak. Men yashikdagi shaft bilan o'ynab yurgan bolalarga berdim. Demak, o'ynab so'zi asosan o'yin, o'yna, o'ynab. Bu aniq nisbat bo'ladi. O'yin asos, A so'z yasovchi, B ravishdosh. Eslab qolinglar. Hech qanday qo'shimcha yo'q. Nisbat qo'shimchasi yo'q. Demak, bu aniq nisbat deyiladi. A yozib qo'ying, bu aniq nisbat. Ana endi berdim. Bu ham aniq nisbat. Ber asos, D o'tgan zamon, M shaxs son deyiladi. Bunda ham hech qanaqa nisbat qo'shimchasi yo'q. Bu ham aniq nisbat. A javob olayapmiz ham? Yo'q. Olmaymiz. Bunda faqat bitta turi bo'ladi. Bizda ikkita bo'lsa degan. Tushundingizmi? Ana biror mamlakatda jabr, zulm, fisq, fasod kuchayib ketsa, mana ki. E'tibor beringlar, fe'l nisbati deyapti. Nisbat faqat fe'lda bo'ladi. Ya'ni otlarni ichidan qidirmang, yashikni ichidan, shaftolini ichidan qidirmang, bolalarni ichidan qidirmang. Fe'lni ichidan qidirasiz nisbat. Mana o'ynab yurdi fe'l, berdim fe'l. Mana yurgani ham fe'l o'zi. Bunda ham aniq nisbat bo'ladi. Ko'rdingizmi? Men faqat bunda hozir fe'lga qarayman. Demak, kuchayib ketsa, demak asosiy kuch, kuchay, kuchayib ketsa mana ikkiga bo'linadi. Kuch ot so'z turkimi, kuchay fe'l mana. Ay so'z yasovchiga otdan fe'l yasaldi. Ib ravishdosh bo'ladi yuqorida aytdim. Ketmoq asos, sa shart mayli. Mana hech qanaqa nisbat qo'shimchasi yo'q. Bu ham demak aniq nisbat. Bo'ldi. Podshoh adolatli siyosat bilan zulmning izini yo'qotishi lozim. Mana yo'qotish bu ham fe'l. Yo'q madal so'z ot bilan fe'l yasaydi. Yo'q yo'qot. Madal so'zdan ot yasagan. Fe'l yasagan. Madal so'zdan fe'l yasayapti. Yo'q yo'qot, yo'qotish ki i aloqada bo'ladi. Ana ish qo'shimchasi nima? Ish qo'shimchasi bu yerda harakat nomi bo'lgan. Eslab qolinglar, harakat nomi. Nima uchun bir xil yerda savol tug'ilishi mumkin? Axir ish qo'shimchasi Gulbahor Boboyevas biriga sajob sizga javobni ayting demayapmi? Gulbahor. Ikkinga ham sajob bo'ladi. Men tahlilimni eshiting, tartibga bo'ysuning.
Xo'sh. Keyin, demak, yo'qotishida ish qo'shimchasi o'zi birgalik nisbatida bor, lekin uni ishni birgalik nisbat emas. Ana endi qoida aytaman. Eslab qolinglar, daftarga yozinglar. Agar sh ish qo'shimchasidan keyin egalik, kelishik, ko'plik qo'shimchalari kelsa, bu ish qo'shimchasi birgalik nisbat bo'lmaydi. U harakat nomi qo'shimchasi. Qaytaraman. Sh ish qo'shimchasidan keyin egalik, kelishik, ko'plik qo'shimchasi kelsa, bu ish birgalik nisbat bo'lmaydi. U harakat nomi qo'shimchasi bo'lib qoladi va bu natijada bu aniq nisbat hisoblanadi. Burada hiç qanaqa birgalik yo'q. Bo'ldi shu. Demak, bu javobni ham olmayapmiz. Sayla mehmonlar qorovulning qistashiga qaramay ichkari kirishmadi. Mana xuddi shu gapi mana qaytarildi. Qarang. Qistashini asos nima edi? Qistamoq fe'li. Chunki qista degan fe'l bor-da. Qista, qistash, qistashi kinga. Mana to'rttaga bo'ldi. To'rtta ma'no qismi. Sh bu yerda nima desam, bu harakat nomi bo'ladi. Nega? Balki birgalik nisbatdir deyishim mumkin. Yo'q, harakat nomi. Nega? Chunki egalik bor-da. Mana shu egalik qo'shimchasi, kelish qo'shimchasi kelyapti-da bunda. Demak, bu qaysi nisbat ekan? Bu aniq nisbat ekan. Bu birgalik emas. İçkariga kirishmadi. Ana endi asosi kirish, ma va di. Ana endi bu yerdagi ish qo'shimchasi bu endi birgalik nisbat bo'ladi. Birgalik bo'ladi. Nega? Mehmonlar birgalikda kirishmadi. İş harakat demek birgalikte sodir bo'lgan. Tushundingizmi? Ana shu yerda birgalikte degan so'zni qo'yish orqali birgalik nisbatini topasiz. Ana de. Demek bu birgalik nisbat. Doğruca bize de S bo'ladi. Aniq nisbat bu birgalik nisbat. Tahlilni eslab qolinglar. So'rayman. Hovliga suvlar sepilgan. Mana sepil. İlk bu maş'ul nisbatta bor. Bu maş'ul nisbat bo'ladi. Nega maçhul? Maçhul nisbatda iş harakat birov tomonidan amalga oshadi. Birov tomonidan. Birov tomonidan suv sepilgan haqiqatda. Kim sepgan noma'lum-da qarang. Kim sepyapti noma'lum. Bajaruvchisi yo'q. Kimdir tomonidan sepilgan. Demak, birov so'zi yoki kimdir so'zini qo'yib ishlatasiz ko'pincha. Tushundingizmi? Birov yoki kimdir. Yoki kimdir tomonidan desangiz ham bo'ladi. Kimdir tomonidan sepilgan. Demak, bu qaysi nisbat? Bu maçhul bo'ladi. Meh bo'ladi. Xontaxta atrofiga duxoba ko'rpacha to'shalgan. Mana asosi to'shalgan. Mana le. Bu ham maçhul bo'ladi. Nima uchun maçhul? Birov tomonidan to'shalgan. Ko'rdingizmi? Bajaruvchisi nomi. Bo'ldi. Demak, bunda faqat maçhul bor ekan. Demak, D javob chiqib ketadi. Demak, bizaga ikki turi qatnashsin deyapti. Mana shu S bo'ladi. Qistashi aniq nisbat. Kirishmadi bu birgalik nisbat bo'ladi. Ana shu joyda tahlilni yodlaysizlar. 3-da ushbu parchada ismlarga mansub so'zlar tarkibida munosabat shaklining sonini aniqlang. Daftarlaringizni olinglar. Agar yozishga ulgurmasanglar, chatda zapsini ham tashlab beraman. Zapsini yozib olsanglar ham bo'ladi, farq yo'q. Ismlarga nimalar kiradi? Qaytaraman. 7-ta. Ot, sifat, son, olmosh, sifatdosh, harakat nomi, taqlid so'z. Mana shu yettita. Ot, sifat, son, olmosh, sifatdosh, harakat nomi, taqlid so'z. Mana shu yettita ismlar deb nomlanadi. Ana endi ismlarni munosabat shakli qaysi? Aytaman, sanayli. Yozib olsang ham bo'ladi. Egalik qo'shimchalari 1, ikkinchisi kelish qo'shimchalari, uchinchisi man, san, mis, sizdir degan kesimlik shakllari. To'rtinchisi bo'lmoq, hisoblanmoq, sanalmoq bog'lamalari. Bu ismlarning munosabat shakllari hisoblanadi. Qaytaraman. Egalik, kelishik, mansanmisizdir degan kesimlik shakllari, bo'lmoq, hisoblanmoq, sanalmoq. Bu munosabat shakllari deyiladi. Qani topamiz. Xo'sh, egalik kelishik. Biz mustaqil O'zbekistonning farzandlarimiz gapida. Ko'p kishi mana shu testda juda xato qiladi. E'tibor bering. Qizil bir nuqta bo'yalayman. Demak, O'zbekistonning mana ning bor. Kelishikda aytdim-a? Mana bitta munosabat shakli. O'zbekiston turkumi nima edi? Ot. Ot ismlarga kiradi. Va yuqorida sanaladi.
O'zbekistonning farzandlarimiz, demak farzand asosi farzand, farzandlar i va mizga bo'ldik. Farzand, farzandlar, farzandlari, keyin miz qo'shimchasi. Ana endi larni aytganim yo'q, ko'plik yo'q. I egalik qo'shimchasi. Demak, buni ham sanaymiz, men tayyor chizdim. Man, san, miz, siz degan mana kesimli shaklga ham qatnashdi. Uchta topdik, ko'rdingizmi? Haqiqatdan farzand esa bu ismga kiradi. Chunki aytyapti-da, isimlarga mansub so'zlar tarkibida deyapti. Haqiqatdan shuni tarkibida-da. Uchta topdik. Bu yurtaman da kelishik. Yashashni so'zi. Demak, yosh, yasha, yashash mana n. N bu yerda kelishik bor. Yashash esa bu harakat nomi. Doğru mu? Yukarıda ettim. Ş qo'shimchasidan keyin egalik kelishi ko'plik kelsa bu ş nima bo'ladi? Harakat nomi dedim. Bu birgalik nisbat bo'lmaydi dedim. Mana. Demak, buni ham olamiz. Ha, harakat nomi esa isimlarda bor. Ko'rdingizmi? N'ni olamiz. Yashashni biz o'zimizga sharaf deb bilamiz. Demak, o'zimizga so'zga qarang. Asosi o'z degan fe'l, imiz, keyin ga. Ko'rdingizmi? Imiz bu yerda egalik qo'shimchasi, ga esa mana kelish qo'shimchasi. Olmosh esa isimlarda bor. Mana bu yerda ikkita chiqdi. Imiz bilan ga qo'shimchasi. Sharaf deb bilamiz. Demak, bil asos, a kelasi zamon, miz esa bu shaxson qo'shimchasi bo'ladi. Ani savol tug'iladi. Ana bu shaxson qo'shimchasi, lekin buni olmayman, eks qilib tashladim. Lekin nima uchun mana bu mizni oldik-ku, buni olmadik? Sababi bor. Bitta qoida ketadi. So'rayman. Agar man, san, miz, siz, dir qo'shimchalari fe'lga qo'shilsa, bu shaxson bo'ladi. Oddiygina. Shaxson esa munosabat shakliga kirmaydi, ismlik munosabat shakliga kirmaydi. Agar man, san, miz, siz, dir qo'shimchalari fe'ldan tashqari boshqa so'z turkumlariga qo'shilsa, misol uchun otga qo'shilyapti, ko'rasizmi? Otga qo'shildi, demak bu kesimlik shakli deyiladi. Bo'l shu. Fe'lga qo'shilsa shaxson deyiladi. Fe'ldan tashqari boshqa so'z turkumiga qo'shilsa kesimlik shakli deyiladi. Shuning uchun bu kesimlik shaklini aytdim ben, munosabat shaklida bor. Buni oldim, buni esa olmadim. Bu oddiygina qoida. Nechta chiqdi? Demak, bitta, ikkita, uchta, to'rt, besh, olti, yettita. Demak, jami yettita munosabat shakli bor. Ana shu taxminni yodlaysizlar. To'rt. Quyidagi belgilangan so'zlardan qaysilari to'g'ri yozilgan? To'rt, endi bu imlo. Imloni menimcha hamma ham bilsa kerak, endi uyaltirmanglar endi. Chehra to'g'ri yozilgan. Sahna bo'g'iz bo'ladi. Ana endi hovuz ham bo'g'iz bo'ladi. Tuhfa to'g'ri. Muhtojda bo'g'iz bo'ladi, suhbat to'g'ri. Bir, to'rt, olti. Bahor. Aytaman, demak, mana shu testimiz juda ko'p takrorlanadi. Deyarli har yil tushgan. 100% takrorlangan savol hisoblanadi. Tushundingizmi? Ana shu topni buni ham yodlanglar. Juda ko'p keladi. Kingsi. Ha, 5ta qildi-ya? 6. Ayol kishiga qo'l ko'tarish nimaligini bilolmasa, ayt. Shunday boshlanadi, ko'rasizmi? Sen-ku odam bolasan, qaysi bir hayvon e'tibor berilir misra bu. Shiriy misra, nasl emas. Shiriy misra deb yozadi. Tuman rais deb ataluvchi Yoqur momomiz Turon zamin erki uchun maydonga chiqib, Eron shoxin kallasini qumga bo'ktirgan, u ham ayot bo'lgan bilib qo'y o'g'lim. Demak bu rafiqasiga qo'l ko'targan o'g'ilga qarata ota tomonidan aytilgan ushbu misralar qaysi asarda uchragan? Mantiqiy jihatdan topsa bo'ladi. Hech qachon o'tgan kunlar she'riy tarzda yozilmagan. Yulduzli tunlar she'riy tarzda yozilmagan. Mirzo Ulug'bek to'g'ri she'riy tarzda yozilgan, Sohibqiron ham she'riy tarzda yozilgan. Faqat Mirzo Ulug'bekda hech qanaqa tumaris eron yo'q. Bu Sohibqironda bo'ladi. Ko'rdingizmi? A javob topdi. Hozir bir daqiqa mana hozir ustozim telefon qilib qolyaptilar. Shu ozroq gaplashib olay.
Zor domlan telefon qoladi. Demek, devam edemez. Şunu zaten mi bu soğuk kuranda oynayın? Yollayla. Anjoyun. Kingsa. Yetinci test. Üçbu bette kuyudaki kayısı şiiri sanatlardan foydalanın. Mange iltimi savol tuğlu kopiyle. Mange şu test işletken peytimde kuk küçülü savol tuğlu okraçı okum etti. Şunu zaten. Ma degen joyu bu mu? Foydalanın Tuttum urmaktan tırılmay hasrede teng durmayı endi gel bölge zilalı hızır agar cellot bul. Demek bu bul radifli gazal bu Alişan Navoi'nin ki. Alişan Navoi. Agar şiiri Mısra'da Hızır Aleyhisselam bu peygamber nomi. Demek islap olayım. Tarihi şahslar, peygamberler isimleri, yok ki urunca otları, urunca otları katlaşsa bu talmih sanatı değildir. Çünkü demek buyurdu talmih borak. Ani ne kadar? Tazot kanakasını. Tazot bu zıtlantırış bu. Zıtlantırış. Zıtlantırış bana ki uzun o de ona tanızın yakşı yomun. Yani ki obot bilen vayron deyişimiz mümkün. Bir birge zıt bugen düşünceler bu tazot tasotla. Bir tazot borak yani. Kuramız. Karayın. Demek yönde hazır tacı tuttursan. Tacınız şunu da böyle tacınız. Tacınız fakat tüyükte bulat. Hesap koruyla sorayım. Bu tüyükte bulat. Bu lakin gazal janrında yazın. Bu radifli gazal bu. Alışın doğru. Tacınız fakat tüyükte bulat. Şunu izlem. Hani tacınız bu yurda katlaşmayın. Değil mi? İkini olar mı? Olarken. Skurdizm. Üç ne olar mı? Yani? Çünkü üç katlaşken. Çık git abi. Üç. Günde üç çık git abi. Hani bize de A yok ki B çok kolay. Hani de Tardakis kanakı sanatı. Tardakis. Bu o diyeyim tabii şu tarafa. Bu soru kanı. Tuttum ulmaktın. Su birikmesi. Birinci Mısra'da tuttum ulmaktın deyip katlaşattı. İkinci Mısra'da şunu tezkeresi bulardı. Ulmaktın tuttum bu kolay. O diyeyim aslında. Yok ki. Trilmak hacrede. Doğru mu? İkinci Mısra'da hacrede trilmak vurup tezkere şekilde kullanılır. Ana şu tardaksiydi. Halken böyle de ona konusu yok. Demek tardaks ham katlaşmagan. Demek bizde de 2 ve 4 bölü. 4 çok A bölü. Gördünüz mü? Hani 2. Hoş. 1. Tazot. Tazot katlaşken. Tazot bu zıtlandırıştı. İtibar verildi. Karayın. Ulmak. Ulmak sözü bilen Hızır sözü birbirine nispeten tazot bo'ladi. Nega? Nega? Ulmoqni bilasizlar ma'nosini. A Hızırçı. Hızır alayhissalom tiriklik ramzini ifoda etdi. Nima uchun tiriklik? Chunki xalqimizda, shariatimizda bor Hızır alayhissalom butun insoniyat ichida vafot etmagan payg'ambar hisoblanadi. Ya'ni inson, odam hisoblanadi bo'ladi. Hızır alayhissalom oramizda yuradi degan gaplar bor. Hızır alayhissalom vafot etmagan. Chunki u tiriklik ramzi hisoblanadi bizning o'zbek xalqimizda. Ko'rdingizmi? O'lmoq bilan tiriklik bir-biriga nisbatan zid. Ana shu tazot deydi. Demak, tazot qatnashgan. Bo'ladi, demak, bizda qatnashmaganni ikki. Demak, tajnis qatnashmagan, keyin tardaks qatnashgan. Eslab qolinglar buni ham. Ana endi qaysi javobda tasofiy istiloh atama mazmuni xato berilgan? Demak, atama. Atama. Lab xatosini topamiz. Yor kalomi, ko'rsatmalari, pur ma'no so'zlar bu to'ppa to'g'ri ifodalanadi. Bu to'g'ri ma'lumot. Xaloyiq. Xolish. Xaloyiq dunyoga ko'ngil bergan nafs bandalari. Bu ham to'g'ri. Qani, jomi jam, nafsoniy xuruj, shaytoniy istaklar jamlangan voqelik ramzi. Bu xato. Bu may bo'ladi. Jomi jam emas. Eslab qolinglar, may. So'rayman. Mayni ya'ni nima deydi? Sharob, may o'shani tavsif ketyapti. Jomi jam nima edi? Bu jomi jam tarixlarda, kitoblarda bor. Jamshid podshoni jomi bor. Jamshid podshoga jomi o'shanga ishora qiladi. Ana endi tarso o'zini Alloh ishqiga yetishmoqqa baxshida etgan inson ramzi. Buni ham to'g'ri ma'lumot. Yodlaysizlar. Tushundingizlarmi? Demak, bu xato ma'lumot hisoblanadi.
9. Qaysi javobda asosi omonim bo'lgan yasama so'z berildi? Ko'rdingizmi? 3 ta savol. Asos, omonim, yasama. Qaysi biridan boshlasak osonroq topamiz? Asosni topib olaylik hammasini. Demak, bo'g'ma, chopiq, ko'zlamoq, ot, ilmoq. Mana asoslarni topib olaylik. Mana bo'g', chop, ko'z va ot. Ana endi omonim bo'lgan yasama. Qaysi birini topamiz? Yasamani topaylik. İkinci o'rinda osonlashadi. Bo'g'ma. Bu yasama. Bo'g'moq fe'lidan sifat yasalgan. Ko'rdingizmi? Fe'ldan sifat. Nima uchun sifat deyapman? Bo'g'ma ilon. Qanday ilon? Qanday so'roqqa javob bo'lyapti-da? Shuning uchun. Chopiq. Chopmoq fe'lidan ot yasaldi. Bu ham yasama. Fe'ldan ot yasaldi. Ko'zlamoq. Ko'z. Ot so'z turkumi. La bilan fe'l yasaldi. Ko'z, ko'zla. Otdan fe'l yasaldi. Bu ham yasama. Otilmoqchi. Ot. Fe'l so'z turkumi. Otil. Baribir fe'l. Otilmoq. Baribir fe'l. Fe'ligicha qolyapti. Demak bu turkum o'zgarmadi. Demak bu yasama so'z emas. D javob chiqib ketadi. Ana endi nimasi bo'lsin? Asosi omonim bo'lsin. Omonim nima edi? Shakl, uni ikkinchi nomi shakldosh so'zlar deyiladi. Shakldoshlar shakli bir xil, ma'nosi har xil. Mana bo'g' so'zini shakldoshi bormi? Omonim. Yo'q. Bo'g' so'zi bo'g', ya'ni bo'g'moq fe'li. Boshqa ma'nosi yo'q. Ko'rdingizmi? Ana endi chopiq so'zining asosi chop. Bunniki omonimi bor. Bizda to'g'ri javob bahor bo'ladi. Bittasi qaranglar. Chopmoq, ya'ni yugurmoq ma'nosi bor. Keyin chopmoq, o'tinni chopmoq ma'nosi bor. Ko'rdingizmi? Ikkita. Shakli bir xil, ma'nosi ikki xil. Mana asosi omonim bo'ldi. Ham yasama so'zi. Aynan nima uchun seni olmaymiz? Sababi. Ko'zlamoqda asosi ko'z. Ko'z so'zi omonim emas. Omonim emas. Nega? Misol uchun qaranglar. Birinchisi aytishingiz mumkin insonni ko'zi, daraxt ko'zi, ishni ko'zi, derazani ko'zi deyishlari mumkin. U ko'p ma'noli so'z hisoblanadi. Tushundingizmi? Ko'p ma'noli. Ko'p ma'noli so'zlar esa omonim so'zlar hisoblanmaydi. Bo'ldi shu. O'shuncha sizga javob chiqib ketadi. To'g'ri javob bo'ladi. 10-tasi. Ushbu gap haqida berilgan qaysi ma'lumot to'g'ri emas? Bizda nima so'rayapti? Gapda yana hokim tobe ko'ryapsizmi? Hol so'rayapti. Aniqlovchilik so'z birikma. Hokim, kesim, to'ldiruvchi. Yana hokim, to'ldiruvchi, aniqlovchilik so'z birikma. Hokim, ega, to'ldiruvchi. Ana shu narsani so'rayapti. Demak, birinchi qiladigan ishimiz, mana shunaqa savol kelgan paytda, birinchi qiladigan ishimiz gap bo'laklarini topib olamiz. Gap bo'lagi har doim kesimdan boshlanadi. Yaxshi kitoblarni o'qish o'tmish zamonlarning dono kishilari bilan hamsuhbat bo'lishdir. Nima qilish? Hamsuhbat bo'lish kesim. Demak, nima hamsuhbat bo'lishdir? U yaxshi kitoblarni o'qish. Mana o'qish gapda ega vazifasi kelgan. Egani so'roqlari kim, nima, qayer. Nima hamsuhbat bo'lishdir? O'qish nima deb so'roq beriladi. Ko'rdingizmi? Ana endi. Birinchi kesim topiladi, keyin ega topiladi. Keyin oxirdan boshlasangiz juda qulay. Boshdan qilsangiz ham bo'ladi, lekin biroz chalg'ingiz. Oxirdan qiling juda qulay bo'ladi. Kishilari bilan ham suhbat bo'lish. So'roq bering. Kim bilan? Kim bilan so'rog'i bu vositali to'ldiruvchi bo'ladi. Ana endi dono kishilari bilan so'roq bering. Qanday kishi? Qanday so'rog'i sifatlovchi, aniqlovchi bo'ladi. Zamonlarning, nimaning, mana qaratqich kelishigi bor, ko'ryapsizmi? Qaratqich aniqlovchi bo'ladi. Qaysi zamon o'tmish sifatlovchi, qaysi so'rog'ini oldi? Mana kitoblarni, nimani vositasiz to'ldiruvchi. Qanday kitob? Yaxshi kitob. Bu sifatlovchi aniqlovchi. Qanday so'roq oldi? Mana gap bo'ladigan topib oldik. Ana endi tobe va hokim degan qaranglar, hokim so'z deyapti. O'shalarni topib olamiz. E'tibor beringlar. Hol aniqladimi? Hol siz nuqta nuqtali, to'g'rimi? Hol umuman qatnashmadi. O'z avtomatik chiqib ketadi. Ko'rdingizmi? Hol yo'qda. Mana o'zi yo'q bo'lgandan keyin xato ma'lumot mana shu ajoyib bo'ladi. Ko'rdingizmi? Topishni qanday oson yo'li. Bittagina gap bo'lagini topish orqali 3-chi darajali testni oson yo'l bilan topib ketyapman. Hol yo'qda shu. Shu xato fikrdan to'g'ri emas deb. Ajoyib bo'ladi.
Hani B, S, D job doğru malumatlar hammasi. Isbotlab chiqamiz. Hani endi tobi va hokimlar aniqlaymiz boyagidek. Yuqorida aniqlagan. Oxirdan boshlaymiz. Kishilari bilan hamsuhbat bo'lish. Demak, kishilari bilan tobi so'z, hamsuhbat bo'lish hokim so'z. Dono kishilari bilan dono tobi so'z, kishilari bilan ma'lum qilish qo'yaman. Hokim so'z. Ko'rinyaptimi? Ana endi zamonlarning kishilari e'tibor bering. Ana shunda bitta qoida tamam, uni ham aytasizlar. Qaratqich kelishigi har doim mana bu yerdagi egalik qo'shimchasiga bog'lanadi. Doimo zamonlarning kishilari mana. Zamonlarning tobe so'z kishilari mana bu yerda mana yana hokim bo'ldi. Mana. Keyin o'tmish zamonlarga bog'laymiz. Nima uchun? Men o'tmish so'zini hamsuhbat bo'lishga bog'lolmayman. Ohang jihatdan. O'tmish so'z bunga bog'lanadi-da. O'tmish zamonlar, o'tmish tobe so'z zamonlar hokim bo'lyapti. Ana endi yuqorida ham aytdim, ega va kesimni bog'lamaymiz. O'qish hamsuhbat bo'lishi. Ega kesim bog'lasam, bu so'z birikma hisoblanmaydi. Bizda mana so'z birikma deyapti-da, qarayman. So'z birikma, so'z birikma, so'z birikma deyapti. Ega va kesimni bog'lamayman. Turib tursin. Kitoblarni o'qish. Demak, kitoblar tobe so'z, o'qish hokim so'z. Mana. Yaxshi kitoblarni. Yaxshi tobe so'z, kitoblar hokim so'z. Ko'rdingizmi? Aynan qanaqa vaziyat bo'lyapti. E'tibor beringlar. Faqat hokim bo'lak vazifasi qaysilar kelyapti? Faqat hokim bo'lgan. Manaki. Faqat hokim bo'lgan. Manaki. Faqat hokim bo'lib keldi. Qolgani emas. Manaki. Faqat hokim bo'lak vazifasi ega bilan kesim kelyapti. Ko'rdingizmi? Ani savol o'zgacha tamom. Faqat tobe bo'lak vazifasi qaysi kelgan? Mana bu faqat tobe bo'ldi. Mana buni olaman. Bu ham hokim ham tobe bo'lgan. Mana faqat tobe bo'ldi. Bu hokim va tobe bo'ldi. Mana dono bu ham faqat tobe bo'ldi. Buni olamayman. Chunki bu ham tobe ham hokim bo'ldi. Ko'rdingizmi qaysi ekan? Sifatlovchi aniqlovchi. Bu ham o'tmish sifatlovchi aniqlovchi. Ya'ni dono bu ham sifatlovchi aniqlovchi. Ko'rdingizmi? Sifatlovchi, aniqlovchi gap bo'lagi faqat tobe so'z vazifasi kelibdi. Ko'rdingizmi? Juda oson. Faqat chizmali qilsangiz, aniqlaysiz. Hozir bir minut. Albatta. Vaalaykum assalom. İsminiz ne? İsminiz. İsminiz değil mi? İsminiz. Kim? Ne böyle? Kaç çıkacağız? Ha, bu zapsın taşla bir ama. Ama leke takip olamazsın. Ama yukarıda ogoklanan tabi. Doğru tamız. Demek, hani de ham hakim ham tabiyiz bana. Ham hakim ham tabi. Ham hakim ham tabi. Ham hakim ham tabi. Vastas durduruşu. Qaratqich aniqlovchi vositali to'ldiruvchi ham hokim ham tobe bo'lgan ekan. Mana aka. Aniqlab oldi-ya? Ana B ga qaranglar. Gapda hokim qismi kesim vazifasi kelgan to'ldiruvchilik so'z birikma. Mana aka. Kishilari bilan hamsuhbat bo'lish. Mana hokim qism kesim bo'lib kelgan. Haqiqatdan to'ldiruvchilik so'z birikma. Kishilari bilan hamsuhbat bo'lish. Yana aytaman qarayla. To'ldiruvchilik so'z birikma. Aniqlovchilik so'z birikma. Faqat tobe qismiga qarab aytiladi. Tobe qismi to'ldiruvchi bo'lgan. Ko'rdingizmi? Shunisiga qarab aniqlaymiz. Bad answer. Gapda hokim qismi to'ldiruvchi vazifasida kelgan aniqlovchilik so'z birikma.
Aniqlovchilik so'z birikmasi, demak, tobe qismi aniqlovchi bo'lsin, hokim qismi nima bo'lsin? To'ldiruvchi bo'lsin. Shunaqa so'z birikmamiz bormi? Ha, hokim qismi to'ldiruvchi bo'lishi kerak. Mana aka hozir. Hokim qismi to'ldiruvchi demak, tobe qismi aniqlovchi mana aka. Yaxshi kitoblar. Ko'rdingizmi? Ana shuni haqida gap ketyapti hozir. Yaxshi kitoblarni. Mana hokim qismi to'ldiruvchi bo'ldi. Haqiqatan aniqlovchilik so'z birikma. Mana bunday bo'lsa bo'ladi. Dono kishilar bilan. Hokim qismi to'ldiruvchi, tobe qismi mana aniqlovchilik so'z birikma. Mana aka. Ko'rdingizmi? C javobim to'g'ri. Ana dedim. Gapda hokim qismi ega vasfasi kelgan. Mana aka, o'zi haqiqatan ega hokim bo'lgan edi. Demak, mana bu yerda hokim qismi ega vasfasi kelgan to'ldiruvchilik so'z birikma. Shunday degan ekan. Ha, mana haqiqatan mana. Ko'rdingizmi? Hokim qismi ega vasfasi kelgan to'ldiruvchilik so'z birikma. Mana shuni olamiz. Kitoblarni o'qish. Ko'rdingizmi, qanday tahlil qilsam bizga javob chiqib kelyapti. Ana shunaqa savol kelsa, birinchi o'rinda gap bo'lagini aniqlaysiz, yozib oling. Ikkinchi o'rinda tobe va hokimlarni aniqlaysiz. So'z birikmalariga bir-biriga bog'lab chiqasizda. So'z birikmalarini topish esa keyingi testlarga keladi, ana buni o'rgatamiz. Demak, to'g'ri javob A bo'ladi. Juda oson yo'l. Hol yo'qdi. 11. Tarixiy mavzuda yozilgan tarixi mulki ajam tarix anbari bu Alisher Navoiyniki B. Bu 7 sınıf adabiyotida bor. Yodlanglar. 12. Bu ne narsa? Hozir mana ovozim eshitilyapti. Ovozim eshitilgan bo'lsa, butun hozir O'zbekiston bo'yicha antenna uzilish voqeasi bo'lyapti ekan. Shunga sizlarga eshitilmayapti. Mayli, bugunchalik uzunli holat bo'lyapti. Hozir menga telefon keldi-da. O'zbekiston bo'yicha svez masalasi bo'yicha qandaydir uzilishlar, blok, mana Qoraqalpoqdan telefon qilishdi. Butun Qoraqalpoqni bloklab qo'ygan ekan internetini. Bilmadim nima uchun. Mayli, bugunchalik uzunli bo'ladi. Kira olmaganlar uchun zaps varianti tashlab beraman. Mana tahlil qilishimiz kerak, zapsni keyin tashlab beraman, ish to'g'risida. Xo'p. Ana endi 12-da qaysi gapda asosi ot surki ot turkumiga oid so'z bilan shakllash bo'la oladigan sodda yasama so'z qatnashgan. Demak, yasama so'z topa olamiz birinchi o'rinda. Mana yozgi yasama so'z. Bugunikidan ham dam olmoqchiman. Men kasal bo'lgan yigitni o'yla yasama so'z. Jarohati ochilib ketib, qon qona yasama so'z. Ish qurollari sozlanibdi. So'zlar yasama so'z shay qilib qo'yilgan. Demak, yasama so'zdan aniqlab oldik. Ana endi asosi ot turkum so'zi bilan shakllash bo'la oladigan. Demak, yozgi so'zining asosi yoz, bu o'zi ot, lekin u fe'l bilan shakllash bo'la oladi. Chunki yozmoq degan fe'l borda. To'g'rimi? U fe'l bilan shakllash bo'la oladi, lekin ot bilan emas. O'ylab so'zining asosi o'y, ya'ni xotira, o'y, bu ot bo'ladi turkum. Ana uni shakllashchi o'ymoq fe'li. U ham fe'l bilan shakllash bo'ladi, ammo ot bilan emas. Ot bilan emas. Ana endi qonagani yaxshi bo'lmadi. Demak, qonagani asosi qon, ot so'z turkumi. Keyin qonmoq degan fe'l bor. To'g'rimi? U fe'l bilan shakllash, lekin ot bilan emas. Ana endi sozlanib so'zining asosi soz, to'g'rimi? Soz degani tayyor ma'nosida. Sifat bo'ladi. Ayni soz degan musiqa asbobi. Soz chaladi deydi-yu. U soz musiqa asbobi turkumi ot bo'ladi. Demak, mana shu javobni olamiz. To'g'ri javob D bo'ladi. Tushundingizmi? Sozlanib. Haqiqatan asosi ot bilan shakldosh ham sodda yasama so'z hisoblanadi. Chunki sifatdan fe'l yasaladi. Yasama so'zdagi ham isbotlanadi. Demak, 12-ga D javob.
13. Qaysi gapda fe'lning o'tgan zamon shakli kelasi zamon ma'nosida qo'llangan? Shunaqa bir mavzuimiz bor bizani. Zamon ko'chishi degan mavzu bor grammatikada. Qarang. U shuncha urinsa ham atrofdagilarni bunga ishontira olmaydi. Qarang, fe'lga e'tibor bering. Ishontira olmaydi. Urinsa ham atrofdagilar bunga ishontira olmaydi. Qaysi zamonda bu? Kelasi zamonda. Chunki hali ish harakat amalga oshmaganda. Ya'ni ishontirmagan. Bu kelasi zamonni ifodalayapti. Bu yerda hech qanaqa o'tgan zamon qo'shimchasi yo'q. Bu javobni olmaymiz. U do'stini bekatda ko'rib qoldi, de o'tgan zamon. Ko'rmaslikka oldi. Mana de o'tgan zamon. Bu faqat o'tgan zamonda. Ma'nosi kelasi zamonni ifodalamayapti. Xo'p, mayli. Hozir boshingizni qotirmay, men ketdim. Mana ketdimda de shakli o'tgan zamon. Lekin ma'nochi e'tibor bering. Hozir boshingizni qotirmang, men ketaman. Hali ketmagan, ko'ryapsizmi? Ketdim deb shakl jihatdan de o'tgan zamonni ko'rsatyapti. Mana fe'lning o'tgan zamon shakli kelasi zamon ma'nosida. Ma'no esa kelasi zamon bo'lib yotibdi. Chunki hali ketmagan, endi ketadi. To'g'ri javob endi S bo'lar ekan. Ko'rdingizmi? Eslab qolyapman. Xuddi mana shuni tahlil qilaman. Bir vaqt qarasam, ko'zimning yoshi to'xta olmayapman. Ana endi yap qo'shimchasi qaysiniki edi? Bu hozirgi zamon qo'shimchasi. Hozirgi zamon qo'shimchasi. Lekin ma'nochi? Ma'no qaysi zamonda beryapti? Bir vaqt qarasam deyapti, e'tibor beringlar. Demak, bu bir vaqt qaragan, demak o'tgan zamonda bo'lgan. Sizga kalit so'z bu. Bir vaqt qarasam, bu o'tgan zamonda bo'lgan ish harakat. Demak, shakli hozirgi zamon, ma'no o'tgan zamon. Shakli hozirgi zamon, ma'no o'tgan zamon bo'ladi. Demak, buni ham olmaymiz. Demak, bizda to'g'ri javob S bo'ladi. 14. Yoyuq undanma qatnashgan qo'shma gapni aniqlang. Demak, qo'shma gap. Darhaqiqat, vatangadorlikdan og'ir dard yo'q. Bu sodda gap. Qo'shma gap emas. Ajoyib chiqib ketadi. Kamtarlik qilma, bitta gap. Yigitali, buni o'zingni halol mehnating bilan bu qo'shma gap. Ikkita gapni tashkil topyapti. Chim xo'rsanda bitta gap. Shirin qizim shu ham osh yeyishmi bu ikkinchi gap. Bu qo'shma gap. Mening uchun xo'p deya qolgin jon o'rtoq. Bu sodda gap. Bitta gap. Qo'shma gap emas. Demak, D javob ham chiqib ketadi. Ana endi yoyuq undalma. Mana bu yerda undalma qatnashgan. Yigitali. So'zlovchining fikri qaratilgan shaxs yoki narsa bu undalma deyiladi. Misol uchun sizlarga aytaman. Pistoncha. Misol uchun Sabina, virgul, darsingni qil. Sardor, virgul, o'qishingni o'qi. Ko'rdingizmi? Mani fikrim Sardorga yoki Sabinaga qaratilgan. Bu yerda Yigitaliga qaratilyapti. Yigitali, virgul, buni o'zingni halol mehnat tufayli olding deyapti. Mana bu yerda undalma. Yoyuq undalma qanday bo'ladi? Agar bitta so'zdan tashkil topsa, qisqa undalma. Ikkita so'zdan tashkil topsa, ikki yoki undan ortiq bo'lsa, bu yoyuq deyiladi. Lekin bu yoyuqmi? Yo'q, bu bittagi bu. Olmaymiz. Manaki, shirin qizim undalma bo'ldi. Shirin qizim, shu ham osh yeyishmi deyapti-da. So'zlovchining fikri qizga qaratildi, ya'ni shaxsga qaratildi. Haqiqatda ikkita so'zdan tashkil topyapti. Mana yoyuq undalma. Ham nima? Qanaqa gap? Qo'shma gap. Demak, to'g'ri javob bizda S bo'ladi. 15. Qaysi javobda tinish belgisi bilan bog'liq xatolik kuzatilmaydi? Nima bo'lsa, xatolik kuzatilmaydi. Avval ular bizga yetib olishsin, keyin birga jo'naymiz. Bu yerda virgul tushib qolgan. To'g'ri? Yetib olishsin, virgul, keyin birga jo'naymiz. Demak, xatolik bor. Ololmaymiz. Na qor, virgul, na yomg'ir, virgul, na to'fon va na bo'ron. Ana bu yerda demak, teri hech narsa dovrakni qo'rqita olmadi. Hech narsa bu yerda umumlashtiruvchi so'z deyiladi bu.
umumlash so'z. Mana bu yerda qor, yomg'ir, tufon, bo'ron so'zini, ya'ni gap bo'laklarini umumlashtirib aytyapti. Yani, hech narsa bizani qo'rqita olmaydi deyapti. Ko'rdingizmi? Agar umumlashtiruvchi so'z uyushuq bo'laklardan kiyim kiysa, teri ishlatiladi. Eslab qo'ying. So'rayman. Ana shu bitta tezkor qoidasi bor. Agar qarang, gapni birinchi o'zgartirib beray. Qarang, gap tuzaman. Hech narsa ikki nuqta na qor, na yomg'ir, na to'fon, na bo'ron dov yuraklarni qo'rqita olmadi. Ko'rdingizmi? Qanaqa tinish belgi qo'ydim, ikki nuqta qo'ydim. Hech narsa faqat gapni boshida ishlatdi. Demak, umumlashtiruvchi so'z gapni boshida kelsa ikki nuqta qo'yiladi. Agar umumlashtiruvchi so'z uyushuq bo'laklardan keyin kelsa, teri ishlatiladi. Bo'ldi shu. Nega xatolik bu? Bizda kuzatilmasin. Vaqting ketdi bittaga, baxting ketdi ham bittaga. Bu qo'shma gap. Ikkita qo'shma gapni o'rtasida o'xshatishlik munosabati bo'lsa, teri ishlatiladi. Bu to'ppa to'g'ri. Xatolik yo'q bu yerda. Mana vaqti ketishini baxti ketishiga o'xshatyapti. Mana bizda to'g'ri C bo'ladi. Xatolik yo'q bunda. Yer dehqonning qonidir, suv jonidir. Mana qonidir, jonidir. Bu yerda dir tushib qolyapti, to'g'rimi? Agar dir degan bog'lama tushib qolsa, ega va kesim o'rtasida bu yerda teri ishlatilishi kerak. Bu yerda esa tushib qolgan. Mana. Ko'rdingizmi? Dir tushib qolsa teri ishlatiladi. Lekin bu yerda ishlatilmagan. Xatolik bor. Deya javob chiqib ketadi. Demak, to'g'ri javob C bo'ladi. Qaysi qoida ekan bu? Birinchi sonda gap, ikkinchi sonda gap o'rtasida o'xshatishlik munosabati bo'lsa, teri ishlatiladi. Nos. Hop. Devam etmemiz. 16. Qaysi cevapta sof zıtlı bo'lovsi ishtirok etgan. Zıtlı bo'lovchini yoza olinglar. Ammo lekin biroq balki ammo lekin biroq balki u yuda. Ammo lekin biroq balki u yuvda. Ana shular ichida sofi bor. Sofini yozib qo'yinglar. Ammo lekin biroq uchtasi. Ammo lekin biroq sof hisoblanadi. Balki bilan u yuvda esa u vazifadosh hisoblanadi. Ana biz sofini topamiz qani. Mana u yuvda vazifadoshdan chiqib ketdi manaki. Biz o'sha o'yinlarda faqat jismonan emas, balki ammo lekin biroq balkini vazifadosh dedim. Bu ham chiqib ketdi o'sha. Yosh Farhodning fikri quyosh kabi yorug', lekin mana ammo lekin bu sofga kiradi. Demak, to'g'ri javob bo'ladi. Juda oddiy. Mana u yuda bu vazifadosh bo'ladi. Chiqib ketadi. Eslab qolinglar, sofga qaysi kiradi? Ammo lekin biroq. Kimtas? 17. 17. 18. yılında yeniden boşluk üçlü roman için materyal yazışı kırıştı. Yazımcı hakkında hayatı, ahvalı, ruhu, yerek, badi, asarı, tasarımı, zavut, aks ettirerdi. Özbek'in kendi halkı ekenek kursatı belirgen, katta hazmi yasa, ülken ihtiyacı boyu size adım. 19. yılından yaza başladı. 22. yılında birinci Uzbek romanı. Birinci Uzbek romanı. İnkılap jurnalinde. Utken güller. Birinci Uzbek romanı bu utken güller bular. Hoş. Qaysi qatorda Ibroyim Yusupovning o'zbek tilida hozir bir minut. Demak, Ibrohim Yusupovning o'zbek tilida nashr etgan kitoblari. Demak, bizaga to'g'ri javob D bo'ladi. Buloqlar qaynaydi, oltin qirg'oq, dala armonlari, cho'l to'rg'ayi.
eslab qoling, so'rayman men yoddan. Tushundingizlarmi? O'zbek tilida nashr etilgan kitoblar bo'ladi. O'tkir Hoshimovning hikoyalari qaysi javobda berilgan? Demak, qarang. Nur bor soyabi bu roman. Tushda kechgan umrlar roman. Dunyoning ishlari qissa. Oltin zanglamas. Bu roman faqat bu oltin zanglamas kimniki? Oltin zanglamas kimniki? Kim biladi? Oybektiki. Shuhrat oltin zanglamas. Shuhrat mı? Adil Yakubu. Yok ya oldu yok nasıl? Fat. Şuhrat. Şuhrat ki oltin Ustoz. zanglamas Şuhrat ki. Odamlar nimadirken? Demek bu hikaye. Odam bo'lish qiyin bu O'lmas Umarbekovda roman hisoblanadi. Urushning so'nggi qurboni hikoya. Mana bizga hikoya berilyapti. Muhabbat ham hikoya. To'g'ri javob D bo'ladi. O'tkir Hoshimov hikoyalar. Urushning so'nggi qurboni va muhabbat. Yodda qoling sizlarga. 20. Qaysi gapda imloviy xatolik mavjud emas? Manzilga yetgach bo'ladi. Kach emas, gach bo'ladi. Tushunsam, bolalar uning bo'shangligini bilib, baravar to'g'ri yozilgan. Barobar emas, baravar bo'ladi. Baravar tortishdan sira qolmasdi. Xatolik yo'q bu yerda. Hozirda qanday bo'ladi? Yumshoq qaybush kerak bo'lg'iz. O'smirlar chog'idagi qudratli qanot paydo qilayotibdi. Oradan qancha zamonlar o'tdi, uning nomini Faxr bo'g'iz bo'ladi. Faxr bilan ya uzun Faxr qattiq bo'ladi. Faxr qattiq bo'ladi. Faxr bilan tilga olayapmiz emas, olyapmiz bo'ladi. Tushundingizmi? A kerak emas bu yerda. Faqat talaffuzda olayapmiz deymiz, lekin yozuvda olyapmiz bo'ladi. Bizochi yana borayapmiz talaffuzda boryapmiz imloda bo'ladi. A tovushi kerak emas bu yerda. Demak, xatolik yo'q umuman mana shu bo'ladi. Yigirma bir. Demak, Hamid Olimjonning Oygul bilan Baxtiyor ertak doston haqida berilgan qaysi ma'lumot to'g'ri emas? To'g'ri bo'lmagandi. Bu 5-sinfda sınıfta bor. Eslab qolinglar. Ushbu dostonda Oygul tabiatda o'zbek qizlariga xos mardonali, tantanali, tadbirkorlik fazilatlarini yaqqol ko'rsatib, to'ppa to'g'ri ma'lumot. Oygul haqida ketyapti. Ushbu dostonda Oygulning xalqni xon zulmidan xalos qilish niyatida katta qo'shin bilan Jambilga hujum qilishi va g'alaba bu ham to'g'ri. Saroyda xizmat qiladigan, xondan juda ko'p jabr jafo ko'rgan Tarlon Oygulni qutqarishga jazm qiladi. Bu ham to'g'ri. Aniqna deda. Oygul tiriklikda to'ymovding sira qon yoshga, mana endi to'yib ol. Boshing ko'mib ich deya zolim xonning tanasidan uzilgan boshini chuqurga otar. Bu Oygul emas. Bu asar Shuhratni mardlik afsonasidan olingan. Shuhrat Tumarisi gapi bu. Tumaris mana Kaxsrab yoki Kirikki deymiz ki tarixda. Kaxsrabga aytgan gapi bu. Mana bu uzilgan bosh bu Kaxsrabniki bo'ladi. Eslab qolinglar, bu Shuhratni o'sha mardlik afsonasi balladasidan olingan. Lekin bu hech qanaqa Oygul bilan Baxtiyordan emas. Demak, noto'g'ri javob D bo'ladi. 22. Ushbu gapdagi tarkibida jarangsiz lab undoshi qatnashgan so'zlar qaysi turkumga oid? Jarangsiz undoshlarni kalit so'zini yozdiraman, e'tibor beringlar. Paxta, faksi, ishchi haqi yozib oling, to'rtta so'z. Paxta, faksi, ishchi haqi. Ana shu to'rtta so'zdan hamma unlikni olib tashlasangiz, hammasi jarangsiz undoshda qoladi. Mana paxta dedi, to'g'ri? P, X, T jarangsiz. Ishchida Ş bilan Ç, haqida X bilan Q, paxta faks so'zi bo'ldi. Faksda F, K, S. Hammasi jarangsiz. Paxta faksi ishchi haqi. Ana shu paxta faksi ishchi haqida demak, jarangsiz lab undosh. O'z lab undoshlari qaysi edi? Mana B, P, M, V va F tovushi.
Doğru mu? Beşte. Demek lab ündoşlar var. Kaysa biri jarangsız. B jarangli. Mana P jarangsız. M jarangli. V jarangli. F jarangsız. Mana. Jarangsız lab ündoşu ikide. Gördünüz mü? Jarangsız lab ündoşu. Demek kaysa türk mü bana gel? Etibar benim kub da mana P bu. Kub bu raviş. Mana raviş doğru dedik. Bilish bitta qulf da mana F bor. Ko'rdingizmi? Jarangsiz lab undoshi. Qulf esa ot bo'ladi. Mana ot. Bo'lib boshqa yo'q ekan. P bilan F'ni qidir deyapti. Endi sodda qolaversa, T tovushi bilan F tovushini qidir deyapti. Demak, ravish bilan otni olamiz. B javob to'g'ri bo'ladi. Hisob qolganmi ham? 23'te qaysi ijodkor hukmdorlardan biriga jo'natgan maktubida adolatning qadrini ham may ichmaslik foydasini ham Muhammad payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning so'zlari bilan mustahkamlar. Bir savoblik adolat ikki dunyo insonlar va jinlar dunyosi ibodatdan yaxshiroqdir. Shog'ir esa, ya'ni bu may. May esa yaramasliklar onasidir. Jami yomonliklar undan tug'iladi. Barcha yaxshilik va yomonlik bu ikki narsa ichiga kiradi deya bu Alisher Navoiy ijodiyoti. Tushundingizlarmi? Alisher Navoiy orasida. Yigirma to'rt. Yana e'tibor bering, moslashuvli, boshqaruvli so'z birikma. Ko'rdingizmi? So'z birikmada nechta kelyapti? 3ta. Ko'rdingizmi? 3-chi darajali testdan, ayniqsa so'z birikmasidan 3ta savol kelyapti bitta blokda. Hozir choy ichib kelib, tamom qilib qo'ydim. Hozir 2 minut. Hop, devam etmemiz. Demek. Mas'ul gapda qatnashgan so'z birikmalari haqidagi qaysi ma'lumot to'g'ri? Demak, to'g'risini topamiz. Demak, nima deyuvdim? Birinchi qiladigan ishimiz gap bo'laklarini topamiz. Turli podsholarni ko'rgan binoyi yosh bobning halolligidan qattiq ta'sirlandi. Demak, ta'sirlandi kesim. Kim ta'sirlandi? Demak, binoyi ta'sirlandi. Binoyi gapda egasi. Ana endi qattiq ta'sirlandi. Ya'ni qanday ta'sirlandi so'rab bermanglar. Qay holatda? Qay holatda so'rog'i bu holniki bo'ladi. Tushundingizmi? Agar sifat fe'lga bog'lansa hol bo'lib keladi. Mana shu qoidani yodlaylik. Sifat mana bog'lanyapti-da, qattiq ta'sirlandi. Sifat fe'lga bog'lansa hol bo'ladi. Nimadan? Haloligidan to'ldiruvchi. Kimning? Boburning qaratqichi aniqlovchi. Qanday Bobur? Yosh. Sifatlovchi aniqlovchi. Qaysi binoyi? Ko'rgan binoyi sifatlovchi aniqlovchi. Podsholarni kimni vositasi to'ldiruvchi? Qanday podsholarni? Turli sifatlovchi aniqlovchi. Mana bog'lab oldik. Ana endi so'z birikmalarini qilamiz. Demak,
Birisi mana qattiq ta'sirlandi. Halolligidan ta'sirlandi. Boburning halolligidan yosh Boburning kingsi ko'rgan binoyi podsholarni ko'rgan turli podsholarni. Mana nechta chiqdi? 1 2 3 4 5 6 7. Jami 7 ta suzbirkma topildi. 7 ta. Ana endi bizda nima so'rayapti? Ana qarang. Otli suzbirkma, fe'lli suzbirkma degan ekan. Ko'rdingizmi? Bu qanday topiladi? Qoidacha, kichkina qoidacha yozib olinglar. Otli va fe'lli suzbirkmalari hokim so'zga qarab aniqlanadi. Hokimga qarab. Va yuqorida nima deyildim? To'ldiruvchi suzbirkma, aniqlovchi suzbirkma, holli suzbirkma, tobe so'zga qarab aniqlanadi. Otli suzbirkma bilan fe'lli suzbirkma esa hokim so'zga qarab aniqlanadi. To'polaylik mana. Avval turli tobe so'z, podsholar hokim so'z. Keyinsa podsholarni ko'rgan. Bu tobe so'z, ko'rgan hokim so'z. Ko'rgan binoida bu tobe bo'ladi, bu esa hokim bo'ladi. Yosh Bobur, yosh tobe, Bobur hokim. Boburning halolligidan endi bu tobe bo'ladi, halollik esa hokim bo'ladi. Ayni halolligida ta'sirlandi, halollik endi tobe bo'ladi, ta'sirlandi hokim bo'ladi. Qattiq ta'sirlandi, qattiq tobe bo'ladi, ta'sirlandi hokim bo'ladi. Ko'rdingizmi? Ana endi moslashuvlik qandaycha deb moslashuvlik ning bilan bog'lanadi. Ning bilan. Ya'ni tobe so'zimiz hokim so'zni o'rtasida ana shu yerda ning qaratqich kelishki bo'ladi. Tushundingizmi? Bitishuvlik faqat ohang bilan bog'lanadi. Tobe so'zimiz hokim so'zga ohang bilan bog'lanadi. Boshqaruvlikni aytdim yuqorida. Bitishuvlik ohang bo'ldi. Ani qani? Ajobda moslashuvlik qaysi edi? Mana bitta edi o'zi. Boburning halolligidan mana ning bor-da. Moslashuv usulida birikkan ikkita otli so'z bor. Yo'q, o'zi bitta o'zi. Ikkita emas-da, bittada o'zi. Boburning halolligidan bo'l, bitta so'z bor o'zi. Ikkita moslashuv yo'q, bitta bor. O'zi chiqib ketdi. Bitishuv usulida birikkan ikkita fe'lli so'z. Ana bitishuvni topamiz. Mana aka, bitishuvni hozir boshqacha rang bilan belgilaymiz. Hop, mana aka. Bitishuvni qaraylik. Mana turli podsholarni ohang bilan bog'lanyapti. Mana bitishuv. Kengsa ko'rgan binoyi mana bitishuv. Yosh Bobur mana bitishuv. Keyin qattiq ta'sirlanib mana bitishuv. To'rtta bitishuvli qatnashdi. Ko'rdingizmi? Ana endi bitishuv usulida birga ikkita fe'lli. Demak, fe'lli bu hokimga aniqlanadi. Hokim qismga qarab aniqlanadi dedim. Mana turli podsholarda hokim so'z ot bo'lgan. Lekin fe'l emas. Chiqib ketdi. Yosh Bobur mana hokim qismi Bobur edi. Bu ham otli fe'l emas, chiqib ketdi. Qattiq ta'sirlandi, lekin mana ta'sirlandi bu fe'l. Ko'rdingizmi, bitta ekanda, lekin ikkita emas. Bitta ekan. Chiqib ketadimi? Bu xato ma'lumot. Ana endi boshqaruv usulida birikkan boshqaruvni topib olaylik. Ana boshqaruvni mana sariq bilan belgilab. Manaki boshqaruv N bilan bog'landi. Keyin yana halolligidan mana boshqaruv bu ikkita ekan o'zi. Mana kelishik qo'shimchasi bilan bog'langan o'zi ikkita ekan. Podsholarni ko'rgan halolligidan ta'sirlandi. Demak, boshqaruv usulida birikkan 3 ta, 3 ta emas, o'zi 2 ta bo'lib turibdi-da bu. O'zi chiqib ketadi shunda o'zidan. Mana. Ani to'g'ri bizda hozir D javob qolishi kerak. Isbotlaymiz qarang. Bitishuv usulida birikkan 3 ta otli. Haqiqatdan mana o'zi bitta fe'lli deydi-yu, qolgani 3 ta deydi. Mana buni otli so'z birikma, binoyi otli so'z birikma, yosh Bobur bu ham otli so'z birikma. Faqat mana bittasi fe'lli edi. Chunki hokim qismi fe'lli. To'g'ri, mana bitishuv usulida birikkan 3 ta otli so'z birikma qatnashgan. Demak, to'g'ri bizda D bo'ladi. Tahlilni eslab qolinglar, chizmasam e'tibor berasizlar. Zapsda screenshotlarni ham tashlab beraman. Xuddi mana shunday qilib menga tahlil qilib berasizlar. Tartib bo'yicha birinchi gap bo'lagi aniqlandi. Keyin so'z birikmalarini bir-biriga bog'lab oldim. Keyin tobe va hokimini aniqladim. Keyin mana uje variantlarga kelyapman.
Qisas ravzuida ifoda etishi yo rasululloh mani maqsadim qasos emas edi egnigizdan muhr nubuvvatni ko'rsam endi dastur bergil u muhr uzra qubla berayin sanda af qildim deya o'z maqsadini izhor etgan sahoba nomi qaysi javobda keltirgan bu ukosha bo'ladi ukosha bel javob tushundingizmi ukosha yigirma yakka shaxsga ishora qilib hurmat ma'nosini ifodalagan ular olmasha qatnashgan javobni aniqlang ularning har ikkisi mana ular so'zi qatnashadi lekin har ikkisi bu ko'plikda ifodalab turibdi lekin yakka shaxs emasda bu ko'plik bu a javob chiqib ketadi sakkizinchi sinf o'quvchilari faol ular ko'rdingizmi o'quvchilar deyaptida bu ko'plikda ifodalab turibdi demak ular ham yakka shaxs emas bu ko'plik bu demak b javob chiqib ketadi s yer yuzida tillar ko'p olimlarning hisob kitobiga ko'ra ular ularni nima tillarni aytadi demak ko'plikda bu yakka shaxs emas u shaxs ham emas bu narsa bu chiqib ketadi sobir tog'amni yaxshi ko'raman sobir tog'a bir kishi yakka shaxs ammo ular biznikiga bir yilda bir keladi mana ular ular bu sobir tog'aga ishora qiladi bu yakka shaxs hisoblanadi haqiqatdan hurmat ma'nosi borda bu haqiqatdan ular u demakda ular biznikiga bir yilda bir keladilar hurmat ma'nosi bor demak to'g'ri javob d bo'ladi yigirma yetti qaysi gapda ir qo'shimchasi bilan hosil qilingan orttirma nisbatdagi fe'l qatnashgan qarang choponiga cho'nqayib o'tirdi o'tirdini asosi nima o'tir bo'ladi bu yerda ir yo'q o'rtoqlar bu yerda o'tirdi ir bor ekan deb darrov bu orttirma nisbat qilib olmanglar asos va qo'shimchaga ajratish kerakda birinchi to'g'ri ajratib olsak javob chiqadi o'tirdini asosi o'tir bo'ladi bunga ir yo'q bu hech qanday irni aloqasi yo'q bunga o'ta qat'iylik bilan keskin va uzoq gapirdi gap gapir gapirdi lekin bu orttirma nisbat emas nega gap ot so'z turib kelgan gapir esa fe'l mana otdan fe'l yasaldi demak qanaqa qo'shimcha ekan bu so'z yasovchi bu so'z yasovchi nega olmaymiz yolg'on yolg'on deb baqirdi baqirdini asosi nima baqma yo'qda baqir bo'ladi bu ham xuddi mana bunday gapda baqirda hech qanaqa ir degan qo'shimcha yo'q asosi baqir bo'ladi d javob ishni bitirmoqqa kifoya yaxshi mana bitirmoqni asosi nima edi bit bitirmoq mana bu yerda lekin endi orttirma nisbat bo'ladi to'g'ri javob d gap bo'laklari joylashuvi quyidagi shartli belgilardan to'liq mos keladigan demak birinchi harf nima aniqlanadi kesim demak mana bu birinchi bu aniqlanadi keyin ega aniqlanadi keyin mana uchinchi ikkinchi darajali bo'laklar keyinroq aniqlanadi bu yerga yangi kelganlar tezda moslashib ketishadi demak nima qiladi moslashib ketishadi ko'rdingizmi bitta so'roq beryapman nima qiladi moslashib ketishadi kesim ani qay holatda tezda hol kim moslashib ketadi kelganlar ega qay holatda kelgan yangi bu hol vasfasi ya'ni qay holatda yuqorida ham aytdim sifat fe'lga bog'lansa hol bo'ladi haqiqatdan bu shunday bo'lyapti mana yangi kelgan sifat fe'lga bog'lanyaptida hol bo'lib keladi bu yerga kelgan qayerga bu o'rin holat bu yerga lekin berilishga to'g'ri kelmadi a javob chiqib ketadi serchang sershovqin ko'chalarda odamlar ketib boradi nima qilardi ketib boradi kesim kim ketib boradi odamlar ega qayerda ko'chalarda qanday ko'cha serchang sershovqin aniqlovchi lekin berilishga to'g'ri kelmadi anchagacha kuchli qarsak sadolar tinmadi tinmadi kesim nima tinmadi sadolari ega qarsakning mana bu yerda ning tushib qolgan qarsakning sadolari i borda yuqorida ham aytdim eslanglar qaratqich kelishiga bormi u egalikka bog'liq qarsakning sadolari mana bu qaratqich aniqlovchi bo'ladi
Qanday qarsak, kuchli bu sifatlovchi aniqlovchi. Anchagacha, payt, holat. Bu payt deb o'tiradi. Mana, berishga to'g'ri keldi, mana hol aniqlovchi, ikkita aniqlovchi, ega va kesim. To'g'ri tushuniladi. Bir pasda ularning atrofini odamlar o'rab oldi. Demak, o'rab oldi kesin. Kimlar o'rab oldi? Odamlar. Nimani o'rab oldi? Atrofini to'ldiruvchi, ularning qaratqich aniqlovchi bir pasda xor bo'ladi. Mana. Lekin berilishga to'g'ri kelmadi. Demak, bizda to'g'ri cho'p S bo'ladi. 29. Demak, ushbu gapda ishtirok etgan otlarga oid to'g'ri ot topib olaylik. Ajoyib, mana urf-odat ot, odam ot, hamjihatlik, birodarlik, samimiyat, bo'lim. 5 ta ot bor ekan. 5 ta. To'g'ri, birinchi turkumini aniqlaymiz. Demak, to'g'ri ma'nosini topamiz. Ushbu gapda tub va yasama otlarning qatnashi mana. Urf-odat juft ot, bu tub bo'ladi. Odamlar tub ot. Hamjihatlik yasama. Nima uchun? Chunki tarkibda so'z yasovchi bor. Hamjihat sifat, hamjihatlik ot bo'ladi. Ko'rdingizmi? Turkim o'zgardi. Sifatdan ot yasalyapti. Demak bu yasama ot. Birodarlik mana, birodarlik asl. Birodar shaxs oti. Birodarlik esa faoliyat jarayoni otini yasayapti. Lik qo'shimchasi ot yasaydi deydi. Esini yuqorida aytdim. 90% holatda lik qo'shimchasi ot yasaydi. Mana. Demak, haqiqatdan tu va yasama otlar bor ekan. Demak, ajoyib to'g'ri bo'ladi. Ana B'ni xatosini ko'ramiz, qaranglar. Gapdagi barcha otlar mafhum ot qanday edi? Qo'limiz bilan ushlab ko'ra olmaymiz. Faqat hissiyot orqali bilishimiz mumkin bo'lgan otlar bu mafhum otlar deyiladi. Masalan, urf-odat ushlab ko'ra olmaymiz. Bu mafhum ot. Odamlarchi moddiy jihatdan bor. Buni ko'ra olamiz, ushla olamiz. Bu aniq ot deyiladi. Bu aniq ot, bu mafhum ot. Hamjihatlik. Demak, bu ham hissiyotga bog'liq narsa. Mafhum ot, birodarlik ham mafhum ot. Samimiyat mafhum ot. Ko'rdingizmi? Faqat bittagina mana bu aniq ot ekan. Lekin ma'lumot xato. Bizda barchasi deganda. Sada. Ushbu gapdagi so'z birikmalarida yasama otlar hokim qism va tobe qism vazifasini bajargan. Demak, buni yana so'z birikmasiga asos chiqish kerak ekan. Ishni ko'paytirib tashlayapti. Yasama otlar hokim qism va tobe qism vazifasi. Xo'p, yasama otlarga qaraylik. Odamlar hamjihatligi, birodarlikka sabit mana. Hamjihatlikka chorlaydi bitta, birodarlikka chorlaydi. Faqat tobe bo'lgan hamjihatlik tobe chorlaydi hokim. Birodarlik tobe chorlaydi hokim bo'lgan. Nimasi xato? Demak, yasama otlar hokim qism va tobe qism. Tobe qism bo'lgan, lekin hokim bo'lmagan. Tushundingizmi? Demak, sajobda xatosi mana shu. Ushbu gapdagi otlar aniqlovchi ega to'ldiruvchi bo'lgan. Xo'p, aniqlaymiz qarang. Xo'sh. Gap bo'laklarni aniqlab olsak, ajoyib milliy urf-odatlarimiz odamlar hamcha demak chorlaydi kesim chorlaydi kesim nima chorlaydi urf-odatlarimiz gapni egasi ana endi nimaga chorlaydi samimiyatga to'ldiruvchi nimaga birodarlikka to'ldiruvchi nimaga hamjihatlikka to'ldiruvchi kimni odamlarni to'ldiruvchi urf-odat ega bo'ldi mana aniqlab oldik. Nima qaysi gap bo'lak bo'lgan ekan? Ega bo'lgan, to'ldiruvchi bo'lgan. Bo'ldi. Mana. Ega bo'lgan, to'ldiruvchi bo'lgan, lekin nima bo'lmagan? Aniqlovchi bo'lmagan. Demak, DNA xatosi mana shu yerda. Demak, bizda tu va yasama otlar qatnashgan. Xalq do'stlaridan birida o'laman deb mart qavridan toyaman, yo'qchilik mana jo'matdan ko'zini o'yaman. Oq suvdan yilqingni o'zim qay, oq suvni eslab qoling, joy nomlari. Qo'lingdan kelgan qilganini ayama. Bu Mohiboyni gapi. Kuntug'mish dostonidan Mohiboy. Chunki Mohiboy o'sha Kuntug'mish podsho bo'ladi, o'shanda oq suvdan yilqilarni haydab ketgan bo'ladi. Mohiboyni dorga osish payti tasvir. Dorga osayotgan payti. Demak, B javob to'g'ri bo'ladi. Tahlillarni ko'rdinglar.
Xo'sh. Kimda qanday savol bor? Demak, sizlar qilayotgan ishlaringiz, yuqorida ham aytdim. Aynan mana shu uchtalik savolni screenshotdan tashlab beraman. Demak, screenshot qilib oldim hammasini. Demak, tushundingizlarmi? Ertaga manga 21:00 da boshlansa ertangi darsimizda 1 soat ichida manga ana shularni hammasini tahlil qilib berasiz. 1 soat ichida. Tushundingizlarmi? Hozir qanday tahlil qilgan bo'lsam, zapsda yana eshitasizlar. Screenshotda chizmali variantni yana ko'rasizlar, xotiralaringizga saqlaysizlar. Bu yerda qanaqa qoida aytdim, qanaqa eslatmalar aytdim, daftaringizga nimalar yozdingiz hozir kichkina eslatmachalarda. Ana shularni hammasini tahlilimni yodlaysiz. Shuningdan tahlil man hozir qanday tahlil qilgan bo'lsam, siz ham menga ertasi kuni xuddi shunday tahlil qilib berasiz. Bir kishi uchun 2 ta test tahlil qilib beradi. Jami bo'lsa 3 ta. 2 ta yoki 3 ta test tahlil qilib beradi. Shuningdan ana shu tartibda olib boramiz, nasib bo'lsa 1 hafta ichida sizlar natijani ko'ra boshlaysizlar. 1 hafta ichida natijalar sezilarli darajada ko'rina boshlaydi. Ana endi 30 kun ichida savol tug'ilishiga qarang. 30 kun ichida mana 30 ta test ishlaymizmi? Yo'q. Yo'q, yo'q, yo'q. 30 ta test ishlamaymiz. Men sizlarga paddishga, ya'ni yordam beribdi-yu, qo'shimcha yordam qilish maqsadida 1 oyda 30 ta test ishlamaysizlar. Ko'proq. Ko'proq. Xuddi mana shunaqa tahlil qilgan testlarim bor. Videoli. Xuddi mana shunaqa qanday tahlil qildim? Zapslar turibdi menga. O'zimni bazamda saqlangan ko'p yillik tahlillarim turibdi. U juda ko'p testlarni tahlil qilganman, xuddi shunday. Mana shunaqa tahlillarim bor, bitta kanal ochganman. O'sha kanalda hamma tahlillarim turibdi. Shunday. O'sha kanalimga sizlarni qo'shib qo'yaman. Qo'shib qo'yaman, hozir guruhga linkini beraman. O'sha linkni ustiga bosasizlar. Kirasizlar va o'sha yerdagi barcha testlarni zapslari ham bor. Zapslarini ko'rib qo'shimcha sifatda poddeshka sifatida o'shalar zapslarni tahlillarini eshitasizlar. Ko'proq tahlil eshiting. Tushundingizmi? Maqsad shu bo'lyapti. Ko'proq tahlil eshitsanglar malakalaringiz oshib boradi. Mana shu 1 oy ichida. Adabiyotni tushuntirdim. Qanaqa qilishlarni, ona tilini ham tushuntirdim hammasini. Mana shu tartibda qilamiz. Nasib va natija aynan darajada bo'ladi. Xo'p, kimda qanday savollar bor? Savollar bo'lsa, mikrofonni qo'shib aytsanglar ham bo'ladi. Hamma tushundimi? Tündik. Savollar var mı? Kimde savol bu? Tayyorlanıyla. Demek bugün gün tekrar tahlilen yaxshi yoldasılar, istab qolasılar. Qaysidir günü 5-chi kunmi, 6-chi kunmi, aynan mana shu testni beraman. Vaqt qo'yaman, 1 soat. 1 soatda ichida qanday natija olasizlar? Tahlilni qay darajada eslab qolgansizlar? Qani masalan sinovdan o'tkazamiz. Tushundinglarmi? Xo'p, savollaringiz bo'lmasa, hozir bu sizlarga tashlab beraman. Ustoz, ertaga faqat adabiyot dedi beramizmi shunda? Ertaga
Ertaga bir soat demek. Soat 9'dan 10'gacha adabiyot savolcuq qilaman. Keyin 10'dan 11'gacha ona tilini menga bitta tahlil qilib berasizlar. Qani qay darajada eslab qolibsizlar? Tushundinglarmi? Ertaga qani bir ko'ray qani mana shu tartibda o'tkazamiz ertaga. Hozir Hop. hamma onlayn bo'lishi shart, lekin tartib bir oylik narsa bu. Hamma onlayn chatga kirishi shart. Bog'ini yaxshilanglar. Hop. Bo'ldi. Mana shu tartibda foydalanamiz.